Короче, birinchi nickim Abu Rage bo'lgan, tipo bo'lgan. Keyin o'zgartirganmanda AB o'zi tipo Abu deb chaqirishar edi. Keyin ABsini olganmanda user tipo xayolimga kelib qolgan, AB user bo'lgan. Vashcha taktika kuchliroq deb o'ylayman, chunki o'tdi bir marta olasiz. Shuning uchun ham ko'proq o'ylaysiz. Yo, PUBG'da ko'tarsa bo'ladi-yu. Shunaqa bo'lib ketganmi? Ko'rinib tosh orqasida turasiz-da. Dapusi tosh orqasida yuzingiz tosh kabi, nima tosh, mana bunda turibsiz. И tepadan ko'rasiz kimdir yugurib kelayotgan. 13 raund. B'ni bosganingizda chiqadigan. Bo'ldi, boshqa hech nima o'xshamaydi. Siz harakat qilib, nimadir qilib otdingiz, и kesdi bu narsa. Bong etadi, tipo abdachasi bor-da, sizga qanaqadir. Ayniqsa boshiga tekkanda kayf qilasiz-da ovozni. Astralisdagi device bilan Navidagi Simple, Ronaldo Messi, Cristiano bilan Ronaldo. Mana hozir biz oqmiz-ku. Repetamiz se, ana bo'lib qoladi. Nega bo'lib qoladi? Yo'q, yo'q, mayli. Biz hozir repetitsiya nima bo'ladi, bilasan? Golsa-chi? Hammasi tug'ma kayfiyati qochiradi, orqangdagi dumba bo'lib qoladi biz repetitsiyada. Qora odam aytsa, ko'ynim baskin to'q. Qaysi biri eng? Sizda kim Ozodin Rusayevdan? Ko'k jiguli. Dadaxon Hasanov sakur. Dadaxon Hasanov. Dadaxon Hasanovni eshitdingiz. Gulnoraxonov. Oxirgi payt hamma eshitdi. Bir kecha mehmoning bo'lay. Marancha. Astagfirullah. Mana hazlashaman. Nima kun? 2001. Mana yig'ilamiz 2001, 2002, 2003, 2004. 2008. O'rdagon siylar. Bandasiga emasindir. Oh, onajonim. Hozir 5 minutli podcast chiqa. Assalomu alaykum. Bo'pti, xayr. Assalomu alaykum. O'rtadagi. Bu o'chirib qo'yaveringmi? Ishondingizga eng oson podkast olib borish bo'ladi bugun. Nima bo'layapti? Umid qilaman. Gaming haqida pashta ishlasam bilmayman. Gaming haqida gaplashamiz. Infrastruktura, nima? Bozor iqtisodiyoti. U haqida bo'lsa jondan gaplashishim mumkin, ertalabgacha. Osh sirlari. Samarqand osh haqida gaplashamiz. G'urob bilan. Mashkara. G'urob bilan. Karam demoqchi edim. Kameraga qarayapti hozir. Sizga qarayapti. Ko'rasiz. Meni videoga olyapsizmi? Meni videoga olyapti. Olatda. Ha, sizni ana o'zbek deb tanishtiraman, to'g'rimi? Da. Sizni Aburils, Abu Rofuls, ha? Yo'q. Abuser Rofuls. Mashti o'zi bosh. No name. Abuser deb qo'yaveraymi? Olasiz Abuzar deng. Arbuz deb tanishtiraman. Abuzar Rofuls deb aytaman. Sizning ham blogingiz bor-da, deshmasam? Yo'q, mana prosta Jahon. Blog bor, Jahon. Jahon deyman. Ana bivshi professional igrok. Nima bo'yicha? CS. Serios. Qaysi komanda? Komandada o'ynamayman, lekin u paytda. Chaqirishgan. Birinchi proga. Osh. Bootcampda hammani chopgan Jahon keyin. Ha, seriozmi? Seriozmi? Tanishtirishga so'rayapman. Yo'q, professional igrok demayman. Mana. Professional emas. Bivshi professional igrok desa bo'lar endi. Komanda Bermud CS desiz bo'ladi, ayir. O'zini komandasi bor. CS 2 komanda. Hozir ham bormi? Professional komanda. Nabarot endi boshlandi bu. O'sha face. Yo, yo. Меня зовут Ятри. Chao, chao. Xoli zo'r ekan. Tushunishmaydi, tushunasizlarmi? O'zi hamma ana men bilan bu narsa CS. Tushunmaydi, qarang siz dastur o'rgan bo'lardi. Men yetolamay qolaman bari. Men yomon yig'layman. Bank sistemasidan chiqish qiyinroq bo'ldi. Boshlasak boshlaymiz. Vaqtimiz boshlaganmiz shu. Uy. O'zimiz bosamiz. Oyim bo'lganlar yomon tepardi. Abu Zarofsing. Adi juzar. Nega auriga minus berasiz? Qaytsa boshlash. O'zi tanishtirasizlarmi yo prosta izga ketib? Hozir menga mancha rek ketyapti hozir. Rek bor-u endi, endi-da. Rek bor, nomiga. Salom, salom deb qo'yish kerak nomiga. Hammaga salom. Salom. Bo'ldimi, bormi? Qaysi manovmi? Na, bo'ldi. Boshlaymiz. Tayyormisizlar? Jiddiy rahmat. Mishkan, mishkan to'g'ri oldingmi? Ishlarkan soati bormi? Jim-jim. Voy bile. Umid qilaman biz uydagilar bu podkastni ko'rmaydi. Mani uydagilarim ko'rsadi. Hammaga salom, Plus podcast. Bugun nima deydi, uzun tema. Bir paytlar bilsanglar, biz ham o'zimizcha chala-pala stream qilib turardik.
bugun shu sohani gamingda nima deydi o'zlaricha zo'rimiz deyishyapti. Bugun bizda mehmon Abuser Raffle Niki bilan tanish Abuser Raffles Abu aka va CSGO bo'yicha o'zlarini professional komandasi bor Jahon aka mehmon va hammalarga tanish Nano O'zbek blogining muallifi Fariz aka bugun Blogs podkastda mehmon. Xush kelibsizlar, toping. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlardan keyin bu hozir kurikdan kelib turib yana davomini aytmoqchi edim. Xush kelibsizlar. Ha, shunaqa demoqchi edim. Nimaga abuser deb qo'ygansiz? Bale. Qarochi birinchi va nikim Abu Rage bo'lgan, keyin o'zgartirganmanda AB o'zi tipi Abu deb chaqirishar edi. Keyin ABsini olganmanda user tipi xayolimga kelib qolgan abuser bo'lgan, keyin abuser degan so'z ham bo'lgan. Ha, men prosta anaqa streamingizda ko'p so'kini urib odamlarga azob berganingiz uchun shunaqa deb o'yladim. Azoblash xizmati 11.19. Shunaqa abuser. Shunaqa. Nima stream qilasiz qay? Stream qilishimizga O'z Telekom bilan Sarkor Telekomga juda ham katta rahmat aytgan bo'lardik. O'z hissalarini qo'shdi, juda ham katta yordam beryapti. Rahmat. Internet ishlamayaptimi? Ha. O'zbekistonda yomg'ir yog'sa internetdan bo'ladi. Yomg'ir yog'masa ilon. Shuncha yo'taldi. Ay, doim yomg'ir yog'maydi endi. Yo'q, mana hozir yomg'ir yog'di, bir hafta internet ishlamadi. Bitrate tushib ketadi. VPN sotib olsangiz bo'lmaydimi? Yo'q, mana bunaqa narsa bor. Streamda internet tezligi muhim emasda, yo'qda, u yoqda stabilligi muhim. Masalan, 1 gigabitli internetda ham stream qilib bo'lmasligi mumkin. Nimaning hisobiga? U yoqda nestabilni 1 gigabit bo'ladi-da. 100 megabit bo'lsin-da. Stabilni 100 megabit bo'lsa, o'shanda hissa bo'ladi. 1 gigabit bo'lgan bilan tushib ketaveradi, yana ko'tarilaveradi. Mana internet tezligi bor, undan tashqari yana narsa bor. Yana narsalar bor-da, ulardan bittasi o'sha bitrate. U stabilligini ushlaydigan narsa. O'sha bitrate endi chetlarda endi o'z bizadan tashqari boshqa joylarda bitrate asosan 11 ming ushlashadi. Stabilni 11 ming turadi. Bizda 6000 berishsin, iltimos, kim ko'rayotgan bo'lsa 6000 bitrate beringlar, stabilni. Chunki 1200 ga tushib ketadi, 1000 ga tushib ketadi bir xil payt. Bu degani stream qotadi. Aka qotyapti deb yozadiku, o'sha payt bitrate tushib ketgan bo'ladi. Anaqacha shu ping pingga ta'sir qiladi, to'g'rimi? O'sha ping vobshe boshqa narsa. Ping serverga bog'liq. O'yin serveri? Da, o'yin serveri. Men gaming haqida aytdim-ku, tushunganda o'sha uchun jinnini yoqib so'rayman endi bezbet. Yo, bemalol, endi biz ham ja unaqa masalan pir emasmiz bu anaqa sohani, no qo'limizdan kelgancha bilsak aytamiz javobini. Professional komanda bo'lgandan keyin qanday ishkanishda pir bo'lasiz-da? Yo, endi unda ham ba'zi narsa bo'ladi-da. Endi qachonki men zo'r tushunishim mumkin, vaqtda ishlasam, ilik Telegomda ishlasam. Gaben-gabenmi-da? Gaben. Sen ishlasa bu kerak mana. Buger. Buger. PUBG haqida so'raysiz, mana zo'r anaqa. Men bilmayman-ku. PUBG haqida? Atpiska qo'raman, xo'p. PUBG o'ynaysizmi? Yo'q. O'ynaydi, o'ynaydi. Bekitib o'ynaydi. O'ynamayman. Bir marta qizim bilan o'ynaganman, unda ham kompyuter versiyasi. Bala mishkan bosnasiz, mishki qaknog o'tib ketadi. Gamerlarda qiz bo'ladimi? Ha? Yo, endi qizim deganda, bu qiz o'rtog'im. Ha. Qiz masalan. Siz nima tushundingiz? Endi bironta gamer hali bilmayman qizi borligini. Nu, manda bo'lgan. Nu, bo'lganda. Qanday bo'lgan? Uzi gamer emasiz-da? Dardi beg'am degan qo'shiq qo'yib. Masha qo'yib. Lekin sen buni bilmaysan. Qachon nima deydi? Internet o'zi qachondan qachondan boshlagansiz anaqani streamni? 1 yil oldim. 1 yil oldim? 1 yil oldimdan hozir farq qiladimi yo'q internet? Internetmi? Ha, farq qiladi. Nu, o'sha paytda ham shunaqa. Olmam nostabilida? Yo'q, hozir nimasi farq qiladi? Endi men qanaqa tushuntirsam bo'ladi. Qarochi, menda har xil sabab. Birinchi boshlagan joyimda internet yaxshi, internet qanaqa yaxshi. Qarochi, lagisda o'tirar edi, lagisda internet olar edi biz. Unda ham LAN ulashga sharoit bo'lmas edi, Wi-Fi da o'tirar edim. Wi-Fi da stream qilar edim. I upayt svet o'chib qolar edi, qarochi, pul. Hozir yaxshi joyga o'tdim, to есть ofisga o'tdim, lekin u yerda internet nestabil. Internet 1 gigabit baytmi? Bit deyiladan 1 gigabit, lekin nestabil internet. Endi paket, chunki tushunishingiz uchun Sarkordagi eng qimmat paket, undan qimmati yo'q. Masalan, aka, kelishtiring deydigan emas. O'sha eng patologim, undan qimmati yoki bundan zo'ri yo'q Sarkorda. Hali o'ziga ham o'ylab topishmagan. Ha, yo'q, ikkita ofisimiz yesi cho, endi hozir bu yerda nedruzmeniye bo'lib ketmasin. Bittasida O'z Telekom 1 gigabit edi, ikkinchisi 250, no 350 qilib berishgan. Lekin talabga javob bermaydi umuman. Ofis qanaqa, ishxonami? Ishxona. Ishxona. Ishxonaga 1 gigabaytlik Wi-Fi qo'ydirganmiz. Spetsialni shu anaqa uchun qildirganmiz o'sha payt. Bitta master stream qilishim uchun. Gavi, gavi, lekin. Yaxshi ko'rsatdi ishxonada. Biz ham ishxonadagilar
Qarayman, lekin men ishxonada anaqa oddiy kirib Valorant o'ynamayman, o'rnata olmayman to'g'ri. 60 GB sota olmaydi. To'g'rida ishxona nima bu? Faqat qarang-da, mana bu narsa O'zbekistonda juda ham qiyin. Nimaga? Endi qanaqa O'zbekistonda? Yevropada shu boshqa streamerlarni kuzatganman, hammasida bookmaker. Ha. To есть, qimor o'yinlari. Nomini aytmaymiz-ku. Da, bookmaker, qarochi ularga sponsor. Ha, bizda endi qonlar olish mumkin. Unaqa bookmakerski reklamani, masalan, men olmagan bo'lardim. Olmayman, menga ham chiqishgan 1-2 marta. Ha, bizda kimdir sal so'kinib kontent qilsa, sirasi chiqishadi ular. Ha, xullas shunaqa. O'zbekistonda so'kingan kontentga, to есть, normalniy reklama homiy qilmaydi, bermaydi. To есть, streamiga. Da. Shuncha so'kirishni kamaytirdingizmi oxirgi payt? Yo, so'kinishni kamaytirdim. Endi men hayotda qanaqa bo'lsam, hamma joyda shunaqa. Zato Dota o'ynamayman. Yes. Dota nimasi o'man? Dota endi bu gam, bla. Это гау. Это гау. Shtodan da kelyapti. Streamdan pul topsa bo'ladi, qanaqa donatdan pul topasiz. Hali ham bitta saytlar qo'shilib, o'zbekski donat qo'shildi, bo'lmasa u ham bosh og'rig'iydi. Chunki nomlarni etiketinglar. Yo'q, to'xta, to'xta. Keling, savolni yana oddiylashtiraman. Donatdan kelayotgan pullarga yashasa bo'ladimi degan ma'noda. Endi qarang-da, mana bunaqa narsa. Yo'q, qarang. Faqat stream qilib, masalan, stream qilish xohlaysiz, ertalabdan kechgacha. Xo'p, donat qilsa yetadimi? Donat o'sha yetadimi hozirgisi? Endi hozir shuni aytmoqchi edim, qarang masalan, pubgerlar bor. Pubg O'zbekistonda juda ham rivojlanib ketgan. Ularning auditoriyasi yosh bola, qarochi har xil. Shundan so'ng u pubg stream qiladiganlar boshqa joydan ham pul topadi. Pubg o'zidan ham pul topsa bo'ladi. UC sotadi, u yoqlar, lekin KS'da unaqa qila olmaysiz. Chunki KS'da prosta akkauntingizga pul tashlaysiz. KS ochmoqchi bo'lsangiz, skin sotmoqchi bo'lsangiz, prosta vizadan pul tashlaysiz bo'ldi. Pulga ochasiz. Pulga ochasiz. Pubgda unaqa emas. Pubgda UC degan narsa. O'shandan pul topasiz. Agar prosta stream bo'lsa, reklamasi bo'lmasa faqat donat. Donat ham endi agar masalan, hammada har xil. Auditoriyasiga qarab, boshqa narsasiga qarab. Ну, agar masalan, o'tgan safar stream qilganimda menga premierna $100 ko'p donat bo'ldi. Agar har bitta streamda shunaqa donat bo'lsa, boshqa ishda ishlamas edim. Ishlab. To'g'ri, har kuni $100. Bitta narsa qo'shimcha qilib ketaman. Finansiy grabitsiya deydi-ku, anu moliyaviy savodxonlik deydi, uzr shu gap. Finansiy grabitsiya. Moliyaviy savodxonlik muhim narsa baribir, chunki menda ham unaqa zo'r emas, Abuda ham zo'r emas. Shuning hisobiga biz ko'p narsada yutqizamiz, chunki payt keladi, shu 4 million, 4.5 million donatli bo'lganda bitta streamda. Bu degani bir 4 soat ichida 4.5 million so'm. Undan keyin KS Money'ga kiriladi. Keyin biz uni yeb ichvorish va uni ko'kka sovurish ishlari bilan shug'ullanamiz asosan. Abu ayniqsa bu ishlar bilan muntazam shug'ullanib keladi. Shunaqa narsa bor. Moliyaviy savodxonlik bo'lsa, masalan, men pulni nima qilaman? Men pulga 4 kilo kartoshka olaman, men go'sht olaman degan narsa bo'lsa, unga juda moliyaviy savodxon bo'lsa, ozgina kalla kerak bo'ldi. Shalla kerak unda. Uzr. Yaxshi. Kim kimligini bilmadingizmi? Do'st mana. Do'st mana shunday kunda yoningda, o'rtoqligingda bilinadi. Surga tortdingiz. Chi vardi? Teaserga qo'yadigan ham bo'lmadi, bari. Okay, nega aynan KS? Chunki hamma O'zbekistonda dinoda, pubgda. Havumela bugerlar, lekin pubg dino. Deydi simple. Dotachi? Ha? Endi Dot simple ham ishga qo'ydi, lekin takoy Valorantga o'tib ketamanmi deb qo'ydi. Endi Valorant bilan PUBG solishtirmaydi, aka. Valorant u konkretni normal o'ynasa bo'ladigan o'yin ham, qanaqa faqat. Ana. Podkastda gaplar almash ketyapti. Valorant bu O'zbekiston uchun emas hozir. Masalan, Valorantdan kimdir stream qilaman desa, hech qachon tavsiya bermagan bo'lardim. Ha, qilamiz. Даже KS'dan ham bizda. Hamma PUBG yopishib olgan. Masalan, men ham PUBG bo'lganimda balki men ham 20 mingta podpiskim bo'lgan bo'lar edi. 10 mingta bilan yuribman hozir mana. Endi 10 mingtaga ham voy tirmashi 1 yil deganda. O'zi bu osonroq edi, prosta hech kim quloq solmadi nima qilish kerakligi haqida. Nima qilamiz, qilamiz bo'ldi, keyin anaqa takoy. Bu ketib o'rdi takoy.
endi baribir KS auditoriya kamda O'zbekistonda 1.6 chila, agar 1.6 ni ham yo'qotsa KS auditoriya ko'payadi. KS 2 deyman. Men yomon muammo. 1.6 ni qanday yo'qotsa? Mana 1.6 o'ynamasa hech kim 1.6 avlodi prosta qarshi kelmay qolsin-da. Yo'q. Demoqchi bo'lganim qaray mana. Avlod qaramaydi. Yoshli o'ynaydi chunki qaray. Kompyuterxonaga bor hammi? 1.6 qo'yib o'ynaydi. Bitta narsa mana anaqa qilib ketay, qo'shimcha qilib ketay. Gap biz bo'laman. Nimaga KS hali ham PUBG ni level ga chiqmayapti O'zbekistonda, Urmini chiqmayapti. Chunki 1.6 hali ham o'ynaladi. Qo'pol bo'lsa ham juda eski dijoktigi o'yin. KS 1.6, KS 1.6 dan keyin ikkita pakleyni alishtsa bo'ladi-da. Chunki 1.6 dan keyin Sovur chiqdi, Sovursdan keyin KS Go chiqdi, KS Go dan keyin KS 2 chiqdi. 3 degan qaytdi uje. 3 ta anaqa alishdi. Lekin hali ham 1.6 o'ynashadi. Bu rivojlanishga juda katta ta'sir qiladi. Haligacha yaqinda mana bitta guruhpa bor, community bor, shu hamma KS anaqalar o'tiradi. Pro O'zbekistonning KS Pro igroklari, organizatorlarni, organizatorlar o'tiradi. Frag deyshadi sayt nomini. Xullas, o'sha yerda tashlashyapti, tema qilishyapti. Tatudanmi, qaysi universitetda? Tatu. Universitet nomidan adash ketishdan qo'rqmayman, chunki hammasi qiladi bu narsani. KS 1.6 dan turnir bo'yi. Shunaqa? KS 1.6 bo'ladi. 1.6 dan turnir. Bu juda anu narsada, nima desa bo'ladi? Orqaga tortdi. Biz mana komanda mana biz billa ochganmiz Shohjahon degan odam bilan. Ular masalan bizda investor, anaqa komandada mayni komandadan o'zini yig'ganman, igroklarni boshqa narsa. Biz hali ham rivojlana olmayapmiz. Qo'limizdan kelgan hamma narsani qo'yamiz, resurslarimizni ishlatyapmiz, nima hisobiga rivojlana olmayapmiz. Odam o'ynamayapsizlar. Yo'q, qiziq emas. Yo'q, o'ynamayotganimiz ham bo'lishi mumkin. Endi biz mana qanaqa qilyapmiz-da? Bu hazilida. Sostav 0 dan yig'ilgan. Shu no name od bolalar bo'ladi. O'zi talanti bor, yosh bolalar. Bizda 14 yoshli bolalar ham bor. 18 ga to'lmagan paytda bitta bola kelgan edi. Shunaqa no name bolalar yig'ilgan. Agar mana masalan katta pul tashab turib ichkariga O'zbekistonning top igroklarini yig'ib olganimda, doimlayman, yutib ketgan ular. Endi hozir biz top stabilni masalan top 3imizda O'zbekiston bo'yicha. Top 2, top 3imiz. Top 1 bo'la olmaymiz, shu kuchli anaqalar yig'ib olish. Qarshan, professional komanda qilish haqida yana alohida gaplashamiz. Men PUBG ni anaqa qilmoqchiman. PUBG ni prosta telefonda o'ynasa bo'ladi, shekilli, to'g'rimi? KS o'ynab bo'lmaydi-da. Yo'q, da, shu shuning uchun ham PUBG O'zbekistonda mashhur ochish ham kerak. Shu tele, lub odam telefonda, arzon telefonda ham o'ynasa bo'ladi-da. U KS uchun yaxshiroq noutbuk kerak-da, baribir. Adashmasam, uju. Yo'q, KS uchun minimal jamchilik qimmat emas. Yo'q, masalan, ofisdagi telefon narxi bo'lib qoladi. Endi sredi masalan iPhone, допустим, iPhone 14 Pro deylik. Voy, 14 Pro emas, ja 13 da ham normalni takoy. Ну, 13 masalan $400 mi? $400-$500 mi? Просто кейс сөзі. Да. Ну, яхса болады. $400-$500лік компьютер керекді. Endi lyubitellarga da bo'ladi, lekin professional bo'lim, professionalga qadam qo'ymoqchi bo'lsa ham, masalan, monitor alishtirish kerak, yaxshi mishkada o'ynash kerak, yaxshi naushnikda o'ynash kerak. Oldin lyubitel bo'linglar, bitta lyubitel bo'lsanglar, o'z uji kuchayib ketayotganini bilmay qolasizlar, upgrade qilib tashlaysizlar. Mana bunisi qotyapti, o'z biladi odam, yoqmaydi. Keyin anaqa gamerlik qobiliyatmi yo skillmi o'stir anaqa qilsa bo'ladimi? Rivojlantirsa bo'ladimi? Rivojlantirsa bo'ladi. Masalan, men qarang, KS o'ynaganimcha bitta ham shooter o'ynamaganman. Alen shooter ham o'ynamagan. Yo'q, KS 2 o'ynaganimcha, to есть KS Go da kirganman men. 1.6 qanaqa o'ynagan, maktab payti o'ynaganman i kiyazgina yo'da bu yo'da o'ynaganman, ungacha umuman shooter o'ynamaganman. Ammo mana hozir kimdirlar streamga kirib oladi deb botsan, o'san bo'lsan deydi. Endi men prosta KS Go ga kirganman. Uni ham nima uchun kirganman? Majburligimdan kirganman. Ishxonada ishlaganimda hech kim KS Go o'ynamas edi. Hamma KS Go o'ynar edi, hech kim 1.6 o'ynamas edi. Men 1.6 o'ynab yurgan paytlarim bo'lganda, endi masalan, u yoqda, bu yoqda kompyuterxonada majburligimdan KS Go ga kirganman. O'shanda o'rganganman. Bu deti bir 2 yil oldin bo'lgan narsa. 2 yilda shuncha o'ynashni o'rgandim. Zo'r ishxona ekan, lekin. Bizning ishxonada ham masalan, polni KS Go o'ynaladi. Masalan, kech soat ish vaqti 7 gacha deylik. 7 dan keyin hamma o'tirib KS o'ynaydi. Azam ham syomkadan keyin keladi. Yo, Azam aka, men boshqa BMP noksini aytaman. U yoqda masalan hamma o'ynaydi KS. Lekin bu talant deb bo'lmaydi, lekin talant qarang. Men so'nmaga so'radim, masalan bir xil yillab o'ynaydi-da. Level ko'tarilmaydi-da. Bitta daraja turaveradi. Bir xil shuni kiratda 1-2 oy o'ynaydi. Taq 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 ko'rsangiz, mana xaro bo'lib ketaveradi. Yillab o'ynab, level ko'tarilmaydigan bu man. Ikkita premier bor menda, o'zim hayotimda ko'rgan. Bittasi Surik degan bola, 14 yosh bola. Men u bolani 12 yoshida taniganman. 12 yoshda ko'rib, yo'q, nima bo'ladi, o'yini yoqqan. O'sha paytda o'zida u
o'zini yoshi uchun juda zo'r o'ynardi. Masalan, Messi serverlar bo'ladi, ana o'sha serverlarga kirardi, qiynab yurardi bolalarni. Boshiga otib, boshqa narsa qilib zo'r o'ynaydi, juda kuchli o'ynaydi o'zini yoshiga nisbatan. Nikro nima deysiz? Monsemi? Surik. Hozir 14 yosh shu bola, mana Kanada o'ynaydi. I yana bitta premier tushunasiz, shu 14 yoshda o'zi zo'r o'ynaydi. Darkjes degan bola bor, ular hozir bilmayman, adashmasam bir 30 ga to'lsalar kerak, shu 27, 28, 30 atrofi, mana shu atrofida, lekin 25 emas aniq. U odam vaqt o'tgan sari o'zini o'pti yaxshilashib borganda. U bola masalan boshda zo'r o'ynaganmi yo'q bilmayman, Samarqandlik 1-6 o'ynagan, lekin hozirgi kunga kelib, masalan, mundaq narsa bor, zo'r strelok bo'ladi, zo'r o'yinni tushunadigan odam bo'ladi, zo'r otadigan bo'ladi, zo'r tushunadigan bo'ladi. Sarvar zo'r otgani bilan Oybekadek darajasida tushunmaydi o'yinni. Chunki u odam o'pti yig'gan, qancha hozir mana bundan qilsam bunaqa bo'ladi, bundan qilsam bunaqa bo'ladi. Har birta variantlarni ko'rib chiqa oladi. Sarvar zo'r o'ynaydi prosta. Shunaqa narsa bor-da. Sarvar ham agar masalan yana bir 4-5 yil o'ynasa, o'pti oshadi, u uje juda kuchli igrokka aylanadi. Shunaqa, masalan, da bo'lish kerak, azgina talant. Azgina bo'lmasa ham bo'lmaydi. Chunki bor bizda, men tanishlarim orasida shu o'ynaydi haligacha, lekin strelba yo'q. Tushunmaydi o'yinni, mana shunaqa narsa-da. Qiyin-da bu ana. Farzaga demoqchimsan, primoy edi. Siz, men siz o'yiningizni ko'rganman. Normal o'ynaysiz. Hozirroq ko'p o'ynamasiz, ko'p o'ynaysiz, normal o'ynaysiz. Biz mana Valorant'ni qancha o'ynaganmiz? Bitta level shu. Iron Hell, Bronze Hell. Yo'ma ko'tarilaman, prosta. Manda bo'lgan muammo. Birdaniga yo syomka boshlanib qoladi, shunda chiqib ketaman, сразу -1k. Yoki ofisda internet nimadir bo'layotgan bo'ladi, u ham 2 yilda bir marta bo'ladigan narsa, no o'sha ham menga to'g'ri keladi, o'sha. Isvet o'chadi. E siz notebookda o'ynaysiz? Yo'q, men normal kompyuter o'ynaydim. Men oldin kompyuter o'ynardim. Mac'da o'ynardim. Da, oldin CS:GO'ni Mac'da o'ynardim, chunki normal o'ynasa bo'lardi. Prosta monitorga qo'shib turib, da. Mac'da monitor oldingiz, 144 oldingiz monitor. 165. 85 Gertz. O'shani makkulab o'ynardingiz. Da. Endi baribir personalni kompyuter o'sha yig'gan yaxshi. Da, u однозначно. Lekin makam takoy podarok emas, zo'r o'ynasa bo'lardi. Tipo CS:GO paytda. CS:GO paytda. Chunki CS:GO paytda masalan 300 dollarlik kompyuteringiz bo'lsa ham, stabilni 200 FPS berardi o'yin sizga. Hozir hamma narsani o'zgartirishdi, dvijok olishdi o'yinda i hamma narsa toshga bog'liq bo'lib qoldi. O'sha Intel Core ID deysiz-ku, o'sha toshga bog'liq bo'lib qoldi. Masalan, zo'r video kartangiz bor, shu 3060 Ti, endi o'z hozir anaqa uchun yaxshi-da 3060 Ti. Shunaqa yig'gansiz, operativkalar kuchli, lekin toshingiz i3 12-mi 11-chi pokoleniya bo'lsa, siz vaqtni o'yna olmaysiz. Shuning uchun toshga bog'liq qilib qo'ygandan keyin oxiri hamma update qilishni boshladi, shu yengillashni boshladi. Qanda ishga bog'liq bo'ladi. Nimaga Мы Twitch yo'q, Twitchda qilmaysiz? Twitch bor. Qilasizmi? Nechta bor podpishka o'tdi? Twitchda 1.5 mingta podpishkim bor. Twitchda faqat qarang, kino ko'raman i turnirlar stream qilaman. Lekin o'tirib stream qilmayman, chunki Twitchda stream qilgandan foyda yo'q. O'zbekiston sharoitida. Pul to'lamaydimi? Yo'q, pul to'lamas emas, auditoriya yo'q. Masalan, YouTubeda hozir kirib live degan joyga o'tsangiz, O'zbekistondagi streamerlarni chiqarib beradi, to'g'rimi? Twitchda siz qattiq Twitchda yo'q unaqa narsa. Unaqa joyi bor, lekin rekomendatsiya degan narsa yo'q. Kirasiz, lekin u yerda bitta ham o'zbek ko'rmaysiz. Ah, xo'p, o'zingizni podpishklaringizni perigon qilib ko'rmadingizmi? Yo'q, o'shanaqa qilaman. Mana hozir qarang, men Navi'ni fanatiman. Navi'ni bilasiz, to'g'rimi? Ha, конечно. Navi'ni fanati, tipo, faqat o'shani o'yinlarini, o'ynagan o'yinlarini translyatsiya qilaman. Chunki o'zim yoqtiradigan komanda. Men hech qachon kommentator bo'la olmayman. Neutral odam bo'la olmayman. Ikkita komanda o'ynayotgan bo'lsa, faqat o'zim komandamga bo'laman. Kommentator neutral bo'lishi ham shart emas o'zi. Endi masalan, shun baribir shunga taqaladi-yu, masalan, unaqada-da, bunaqada-da. Twitchda faqat Navi'ni o'yinlarini ko'raman. I masalan, har doim ham CS o'yna stream qilsangiz yerikadi odam. O'shaning uchun kino ko'raman. Anaqadir reaksiya. Kino ko'rib, chatlar, Telegram chatlari ochilib qoladi, sirlar ochilib qoladi. Moda danat keladi, qanaqadir men buni ko'ring deb, keyin yoqda p***ro bo'ladi. Men baniyman. Yoki YouTube'da ham bo'ldi-da, o'zi YouTube'da Navi'ni o'yinni qilgan. Men ham bo'lganman, stream qilgan. U ESL anaqasi bo'lgan. ESL streamidan olib qo'ygan bo'lganda. Afterski. Vay bala. Strike, Afterski. Birinchi strike bo'ladi. Shu anaqa bo'lganda, birinchisi kelgan. 10 kunga keyin 10 kunmida 10 kunmida. Bir hafta. Ha, bir haftaga ban yegan. Keyin qaytib keldi, aktiv ko'tarib ketgan. Zo'r bo'ldi. 500 ta, 600 ta online o'tirib tushib aytdi.
Turnirlarda da. Keyin shu bilan qatig'i ham puflab chiqib o'tdik. O'zi lekin mana shu zo'r joy deb o'ylayman turnirlarni o'tirib kommentirovat qilish. Chunki O'zbekistonda bilmayman, masalan, rus streamerlar bor, restream qilsa ham 10 sekund kechikib kemga yetib borsa ham o'sha bilan ko'raman, chunki ko'rayotgan payt normal informatsiya olaman. U da o'zini prime translyatsiyasi ham bor, ingliz tilini tushunmayman emas. Но unda qanaqadir informatsiya yo'q-da. A bu rus streamlarini ko'rsangiz agar takoy. Mana shu moment 2016-yil ma'munda ham bo'ldi, toshna mana shunaqa moment. Voy, deysiz-da. Inglizlarda bunaqasi yo'q, takoy. Ular o'yinda o'zini saqlaydi. Qilib o'tirmaysiz-da. Etadi, lekin tushunmaysiz. Yo'q, etmaydi. Bilaman, slayim zo'r. Ana xalat. Slayim-da, slayim zo'r. Slayim degan shu streamer bor. Chisto, tёмное deydi. Кривой эфир, типа, прямой эфир у нас, и кривой эфир, типа, нахалады. И знаменитый проигрок Ланьян, так ли вклады, масалан, стрим хлышке, брыгай утрып, комментировать хлышады, йоки, узны уртовлары, ну, узны уртовлары, я уже давно, я про стример, я про игрок бобкеткен. Братан, ханакал, рейтинг мэн мадр бар, кейс бойча, ойнчаларды, махрис. Хоза хлышта. Ким бренч онда? Командан ма, игрок ма? Игрок. Узбекистанда бар, рейтинг бар. Frag da bor. Ko'rib beringmi yo anaqa emasmi? Bitta ko'rib bering, men qiziqdim menga kim ekanini. Endi Face'da o'zini ham reytingi bor. O'yinchini qanaqadir ochko o'yindagi harakatiga qarab hisoblaydi, to'g'rimi? O'zbekistondagi turnirlardan qilib hisoblaydi, mana birinchi o'rinda Frog turgan ekan. Depo degan komandaning igroki. CS bo'yicha, PUBG bo'yicha YouTube bormi yo'qmi? O'zi stream qiladimi yo'qmi? Yo'q, yo'q, bu bola ham. PUBG bo'yicha Butcher degan bola turgan ekan. Dota bo'yicha Escape turgan ekan. Qiziq. Shunday. Tashlab bersangiz bo'lar ekan, qo'yib yubordik. Ha, bo'ldi. Men prosta endi CS:GO'ga uncha muxlislik qilmagandim, Valorant'ni, lekin hamma streamini inglizchasi chempion turnirini qoldirmay ko'rardim. Bir ham reytingi anaqasi, Valorant'ni o'zining har bitta o'yindan keyin ham reyting chiqarib turadi, ball hisoblaydi. Zo'r bo'lib turardi-da, keyin o'zbekistonlik o'ynaydiganlar ham bor, masalan, zo'r o'ynaydigan bolalar bor, CS:GO'dan o'tgan. Masalanmi? CS:GO'dan Valorant'ga o'tganlar odatda yaxshi moslashib ketadi-da, yaxshi o'ynaydi ham Valorant'da. Zo'r o'ynadi, lekin qanaqadir reyting yo'q, bir chempionat yo'q edi. Yaqinda ICTV ekdami, tushunmamcha Valorant CS:GO bo'yicha chempionat qilishdi-da. ICTV ekda. ICTV ekdan sal oldinroq edi. Undan oldingisi MVD o'ynaganini bilaman. Yo'q. Ichki ishlar vazirligi bo'lib ham qatnashdi. Qanaqadir xalqaro komandalar keldi-da, chempionat bo'ldi-da. Jizzaxda bo'lganini aytasizmi? Yo'q, Jizzaxda emas, Toshkentda bo'lmadimi? Xabaringiz yo'qmi? Mana 2 kun qoldi, aytmayman. Yo'q, 2 kun qoldi emas, undan sal oldinroq edi, 1-2 oy bo'lib qoldi. Yo'q, unaqa bo'lmadi, lekin ham bo'lsa bilan. Da. No, bo'lmadi. Ha, mo'sht, men noto'g'ri informatsiya eshitdim. PUBG dan bo'ldi, mana 3 kun bo'ldi. PUBG dan zo'r chiqdi bo'ldi, o'sha ichkarisi. Da, menga endi aytishdi, mana shu sohaga bitta bankni ana qilishgan, Pultikot degan shunaqa chempionat qilmoqchi ekan O'zbekistonda. Valorant, CS:GO, yana shunga o'xshagan komandalarni yig'ib, xalqaro katta mashhur komandalar bor, o'sharni chaqirib, shu yerda chempionat qilmoqchimiz degan anaqa dedi. Men ham zo'r ideya edim. Bunaqa investitsiya bormikan? Bor, bor, nimaga yo'q? 0 da bu. Mana ICTV qilishyaptimi? Shu ICTV doirasida qilinish kerak edi o'zi, po'moyimo. Lekin o'z korporativ kap bo'ldi. Korporativ kap u har birasida 2 ta to'la ishxonalarda. U ham frag qiladi, organizator. U ham 1-6-da? Yo'q, yo'q, u CS:GO. Yo'q, men anaqani ko'rdim. Ichki ishlar vazirligidan. Yo'q, uni boshqa 1-6. U ichkarida team building qilgandir. Da, o'zi. Yo'q, bir o'zi emas-da, boshqalar bilan o'ynadi-ku. Yo'q, mo'jiz qilgan bo'lishi mumkin, u davlat. Mana bunaqa narsa, bitta o'zi umuman tushuntirib ketdi. O'zbekistonda CS bozori haqida, CS 2-dagi bozor haqida. Mana bunaqa narsa. Haltova degan narsa bor, HLTV deyshadi, Half-Life TV. Bu hamma CS bo'yicha o'tkaziladigan turnirlarni organizatori. Ana o'sha yerda komandalar nechinchi o'rinda turgani, igroklar kim topadiligi, hamma informatsiya o'sha yerda. Qanaqadir transfer bo'lsa ham o'sha yerning ichida bo'ladi. Ko'rinadi hamma narsa. O'shunaqa turnir u mirovoy uchun. U sayt mirovoy uchun. U butun dunyo uchun. Mana shunaqa. Unga kirsangiz, siz pro уже, professionalni aniq bo'lasiz. Xilta va profili bo'lsa, igrokka уже professionalni bo'ladi. Xuddi shunaqa narsa, organizator O'zbekistonga kirmagan. Xiltaba kirish qiyin O'zbekistonga, chunki qanchalarniqa bo'lsa ham bizi umumiy O'zbekiston, mana Tojikiston, Qozog'istondan ko'p igroklar chiqqan, shuni hisobiga olishadi Qozog'istonni. O'zbekiston mana men Sentralniy Osiyo deydi, Markaziy Osiyo deydi, Markaziy Osiyodan ko'pchilikni olishmagan. I O'zbekistonda Frag degan sayt bor. Eldar aka degan odam ochgan, o'sha narsani yurg'izadi, Zelin deydi. Bayotgan community deydi, to'g'rimi? Da, Zelin deydi, uni hammada o'zini pseudonim bo'ladi. Zelin deyishadi, u odam ochgan i o'sha odam hozir turnirlarni organizator o'zi tashkillashtiradi.
turnirlarni har xil mana o'sha odam qiladi birinchi ikkinchi o'rin mamba igrok mamba igrok mamba komanda mamba anaqada o'rinda turibdi degan narsa PTS deydi PTSlarni o'sha odam beradi o'sha odam qilgan turnir ofitsialni turnir hisoblanadi O'zbekistonda da frag qilgan turnir ofitsialni turnir hisoblanadi i korporativ kap degan o'zini turnirligi bor har yili 2 marta bo'ladimi shunaqa u yerda hamma qatnashadi KS2 dan bo'ladi disiplina KS2 u yoqda uzum ham qatnashadi hamma o'sha stream ham bo'ladimi stream ham bo'ladi frag o'zida ruschada stream bo'ladi eng qiziq joyi shunda endi menimcha sabab bor birinchidan tashkilotchilarning o'zi rus zamon ko'radiganlar menimcha rus zamonda ko'radida yo mana oddiy turnirlar ham hammasi ruschada bo'ladi bu endi O'zbekiston problemasi-ku bu masalan hatto tadbirlar ham rus tilida bo'ladi O'zbekiston tili o'zbek tili qotillari endi sekin-sekin o'tiradi bu narsa masalan qanaqa hozir rus tilida qilinadi deydigan argument sal noto'g'ri bo'ladi chunki qisin nima qilsa nima qilib bo'lsa ham qisin hozircha menimcha shu shunaqa tadbirlarni ko'pini anaqasi nega tashkilotchilari rusiy zamonlar bo'ladi shuning uchun o'zlarini atrofidagi kelib chiqib qiladida baribir rus manga o'xshagan odam ko'radi deb o'ylaydida ko'rmaydi deb o'ylashi mumkin keyinchalik talab bo'lsa o'zi talabim bor aniq KS'da ko'p o'zi rusiy zamonlarda chunki PUBG'dan bo'lsa agar mana shuni hozir aytmoqchi edim balki rusiy zabon o'zbek zabon kommentatori yo'qdir yo bor man bir oltida bilaman kommentator kommentator nimasi unga qanaqadir talab bo'lishi kerak ham kommentatorga yo'q просто o'tirib ko'chada gapirgandek gaplashib o'tirmaysizmi masalan biz bilan o'tirib so'kib gaplashgandek gapirmaysizu qanaqadir o'zbekcha qanaqadir baribir там adabiy til anaqani adabiy bir ikkita so'z bilishi kerak-ku to'g'ri undan tashqari o'yin tushunish kerak mana bu xilof yaxshi tushundim o'yin tushunish qarang sizdan boshqa ham streamer bormi KSGO bo'yicha KSGOdami bor podpisчиki ko'proq yo'qmi yo'q 11 mingtadan ko'p yo'qmi yo'q KSGO bo'yicha yo'q KSGO bo'yicha yo'q yo'q mana qarang boshqa auditoriyadan boshqa o'yinga o'tganlar bor masalan pubgerlar bor endi kimni aytasiz boshqa chunki hamma streamerlar o'zbekistonda streamer desa pubgerda pubgerlar bor o'tgan masalan hozir Aslanboy ham o'tmoqchi KSGO уже o'tdi desa ham bo'ladi chunki уже pubg tashladi i endi u ham auditoriyasi noldan KS emasda pubgdan KSGO o'tgan hozir masalan Aslanboy o'tsa KSGO agar stream qilishni boshlasa masalan hozircha mandan ko'p podpisчиki bilmayman men ko'rmaganman yo'q endi Aslanboylar o'tsa endi ularni influensiya ham sal anaqa bo'lib qoldi ancha odam o'tsa ham kerak ancha odam o'tadi zo'r bo'ladi KS auditoriya ko'tarilishiga ham ancha yordam beradi просто keyin filtr yo'qoladi hozir juda filtrli auditoriyasi KS auditoriyasi filtrga solingan auditoriya mana PUBGda har qanaqa odam uchratishingiz mumkin-ku bu yoqda bitta shunaqa aniq standartlar bor что KS igrok standartlarga mos bo'ladi hamma KS igroklar qanaqadir miqdorda masalan xarizmasi kuchliroq kamroq bo'lishi mumkin lekin qanaqa hozir noto'g'ri eshitilib qolishi mumkin lekin anu bo'lmaydida gada neadekvatlar kam o'zbek auditoriyasi o'zbek auditoriyasida KS o'ynaganidan tipa tuppa so'kib ketmaydi yo'q unaqa so'kadi PUBGni auditoriyasi bilan solishtirganda endi PUBGda ko'pchilik yosh bolalarda o'shaning yosh bolalarda yosh bolalar kam lekin KSda menga yordam qiling menga yordam qilsin man PUBG o'ynamaganmanda to'g'risi bir marta ham o'ratib ham ko'rmaganman hattoki o'shaning uchun anaqa bilmayman KSda ham komanda bo'lib Valorant o'ynagansiz taktika bilan oqlamaydi sizni o'ynalishini bilaman hozir shoshmay turing KSGOda ham taktika bo'ladida baribir to'g'rimi kalashlatib o'ynash kerak shuning uchun ham shunaqa bo'lsa kerak PUBGda ham yakanlar kerakmi bor u yoqda bor u yoqda вообще taktika kuchliroq deb o'ylayman chunki u yerda bir marta o'lasiz shuning uchun ham ko'proq o'ylaysiz PUBGda ko'tarsa bo'ladiyu shunaqa bo'lib ketganmi o'shani turib aytaman jon bersa bo'ladi turg'izadi videolarni o'sha kun bitta bola turnirga kelib короче aytyaptida nimaga KS qiyin deysiz KS qiyin deysiz туда сюда deyapti endi man keyin unga aytyapman qarab turibman o'sha monitorga turnir bo'ladigan kun kelyaptida bittasi ko'tarib ketyapti tushunyapsizmi KSda unaqa narsa yo'qda tushunyapsizmi bir oltida bor lekin anavi qanaqadir bazalar bor toshda o'ynashadi serverlar odam oyoq uzunidagi granata o'tirdida jonni ko'paytirib oladi shunaqa yo'bnuti serverlari ham bor bir oldini lekin KSda bir marta o'lasiz и har bitta o'lgan igrok masalan qanaqa desamkin endi oddiy bitta mirash kartasidan oladigan bo'lsak opornik judayam katta vazifani bajaradi chunki opor masalan ikkita sayt bor ikkita plant bor то есть bomba qo'yib o'sha raund yutadigan joy bor opornik o'lsa masalan b dirka bo'lsa yoki a dirka bo'lsa u p degan masalan kon igrok o'lib ketsa short igrok o'lib ketsa bittasi tortiladi ha tushunsa bo'ladi lekin masalan opornik o'lib ketsa u yomon
Shunisi bitta igrokka ahamiyati ham katta narsa hal qiladi-da. Bitta igrokka ham katta narsani hal qiladi. Keyin kez bilan PUBG ni o'yin jihatdan solishtirish juda xato narsa-da. PUBG ko'proq strategiya-da. Masalan, kodda baza, kodda qanaqadir bitta Erangel deylik, nomi bor, Erangel degan anaqa. O'tki tushasiz parashutdan juda katta endi masshtabga solingan, lekin masshtabi jihatdan katta anaqa-da. Kezda shunaqa yopilganda, bo'ldi, o'shatdan chiqib keta olmaysiz. Bu yoqda polniy bitta anaqada yurasiz. Qanaqadir rotatsiyalar qilsangiz bo'ladi, masalan, Mamitdan mana yoqqa boramiz. Mashinalarga o'tirib rotatsiya qilasiz, yoqqa tushasiz, lootlarni yig'asiz. KS unaqa emas, KSda ekonomika degan narsa bor. Ekonomika bu juda muhim narsa, o'rganish kerak. Pul tejaysiz boshlaysiz. Hozir buy round deydi, force round deydi, eco round. Da, da. Uni buni nimalarga aloqasi? Yo, endi KSda mashinalar narsa terminlar bor. Eco round sarsa faqat pistolet o'ynaysiz. Pistolet o'ynaydi yokida ekoni ham hozir salani qilishgan, shu bitta armor olasiz, P250 o'sha arush pistolet olasiz. Lekin mana mana shu ekonomika kimda kuchli bo'lsa, kim yaxshi ekonomikasini ushla olsa, o'sha yutadi polibon. Masalan, strategiya men qanchalik muhim bo'lgani bilan qo'lingizda pistolet bilan kalashki protiv ochishmaysiz yoki MK protiv ochishmaysiz-ku. Shuning hisobiga ekonomika muhimda bu narsada. O'sha anaqada Valorant komandada ham bittasi aytibdi, komanda kapitani ekranni sotib olishga qo'ymas ekanda, olmaysan trollar ekanda, hech narsa olmaysan. Boshqa uni Valorantda skill ham pul olsa bo'ladi, skill ham olmaysan. Faqat pistoletda chiqamiz, otishamiz bo'ldi, o'lamiz, keyingi raund olamiz. Qiynalib ketar ekanda, chunki bir xil pistoletda ma'lum pistolet bor, o'sha pistoletda zo'r otadi. Kallaga bitta teksa o'ldiradi-da u birinchi raundda. O'shani sotib olish mumkin-da. O'shani olishni ham qo'ymas ekanda, hatto. Da. O'sha men o'ynaydigan paytlarim shunaqa edi. Men mo'sh toza o'zgargandi, hozirdan battar bo'lib ketdi. PUBG da ikkana bitta narsa bor, endi Valorantda tiriltirsa bo'ladi Valorantda ham. Da, unda ham ko'p. Faqat bitta odam tiriltira oladi-da, bitta agent. Da. O'sha skilli bo'lgani uchun va u nechtadir raundda yig'ib ultida, ultasi bo'lsa, shpion. Keyin KSda tritilitso degan narsa yo'q. Nima u? Tushunyapsizmi mana? Ya, serverlar bor shunaqa, serverlar bor. Yo, bu demoqchiman, masalan, ofitsialkada yo'q u narsa. Masalan, info degan narsa juda ham kerak narsada, kommunikatsiya. Da, masalan, devor yonidan tritilitso bo'lib bitta qarab info ola olmaysiz. Tushunyapsizmi? Konkretni siz chiqib ko'rishingiz kerak infoni. Tushunmadim tritilitsoni lekin. Tritilitso GTA da kamera qanday o'tiradi? PUBG da shunaqa ko'rsa bo'ladi-da. O'zi shunaqa PUBG da. Yo, uni ham ana qilsa bo'ladi. Yo, yo, u asos ofitsialkalarida tritilitso o'ynaladi. Ha, to'g'ri, raqib ham qaydaligini ko'rinadi. Tosh orqasida turasiz-da. Dabusi tosh orqasida yuzingiz tosh kelmadi, ammo tosh mana bunda turibsiz. I tepadan ko'rasiz kimdir yugurib kelayotgan, tushunasizmi? AKSda tosh oldiga kelib turib, o'sha devor oldiga kelib turib, shunda tursangiz bo'lmaydi, shunda turasiz. Ko'rmaydi. Da. Shunaqa. Buni tepadan ko'rib ola olasiz-da. Bu cheat u. AKSda agar bu narsa qanaqadir ishlab qolsa cheat. Che, say Valorant unaqa bo'lsa, vashu bo'lmay qoladi. O'shanda. Endi Valorant emas, AKSda o'zi shunday. Nimaga Valorant yomonmaydi bo'pti mana? Chunki multfilm. Da, slishkim man o'zi jinni o'qiyman. Men pensionerlarni o'yin deyman, lekin. Multfilm, nimasi multfilm? Agent. Grafika multfilm. Agent anaqasi, prosta randomdan sehr jodu nimadir. Skill sotovsa bo'ladi desu. Uchib yurasiz qanaqadir. Yo'qmidi, tushunmayman jala. Yo, anaqasi bor. Sava bor. Yo, uchib yuradigan u bittasimi? Razvedka qiladi. Ikkita agent uchadi. O'shada qarayman. Uchmaydi u ham ultasi to'lganda, o'shani uchiradi shunaqa. Teleport ham qilib, bir narsalar qiladi. Bitta g'alati o'yin juda. Sizga tushunarli qilib aytayman, nimaga yomon ko'rish degani. Men neutralman. Nima yomon ko'rishdi? Chunki Dota ga o'xshaydi. Qaysi ma'noda? Personaj bor. Uni o'zini magiyalari bor, masalan, ulti bor. O'zini skilli bor. Da, o'zini skilllari bor-da har xil. Bu KSda agent hamma raund. To'g'ri. Hamma raund. Da. Rosa o'zing yaxshi o'yna olasang, yutib ketasan. O'yna olmasang, yutqizasan. Yo'q, o'tda ham lekin hamma agentni kuchi tengda, masalan, bittasi buning ustidan. Lekin har xil. Anaqa? Yo'q, har xil. Prosta bittasi mana hujumchisi bor endi, buzib kiradigani doim. KSda anaqasi bor, sentralligi bor. Taktikchilikda ham agentni ham 5 kishi shunga qarab tanlab olish kerak-da. Komanda agar hammasi hujumchi olib qo'ysa, ba'zi kartalarda toshni yutqizasiz-da. Faqat anaqa ataka qilaverasiz. KSda ham skill mana shunaqa aniq tanlanadi, bilasizmi? Qanaqa tanlanadi, bilasizmi? KSda ham tipa tovo shunaqa, KSda prosta agentni o'zi skilllashtirilmaganda, siz o'zingiz moslashtirasiz. Skilllashtirilgan agentlar. Qanaqa bo'lasizmi? Yo, agent skilllashtirilmagan, odam skilllashtirilgan. O'zingiz tushunyapsizmi? Masalan, men centerda o'ynayman, men apportda o'ynayman deb o'yin boshlangan paytda beginerlar bilan tushgan bo'lsangiz, boshda tanlov olinadi o'sha skillni. Masalan, men deydi, boshda yakon deydi. Bo'ldi, u o'sha o'ziga yakon degan skillni oldi, chaqasiz. Men boraman, men B boraman desa, men B apportnikman. B apportnik degan.
u odamda da skill shunisi uchun ham qiziqroq kes odam masalan man ham avatar bo'lishim mumkin ham opornik bo'lishim mumkin har xil rolda o'ynashim mumkin bitta o'zim kes ikkisi bor-ku Valorantga o'xshatibroq qildi lekin mana shuni bilasizmi endi kes ikkisi kes go'dan ko'ra kes ikkidan qanaqadir qoidalari da grafikasi bitta narsani aytaylik otishlari ham o'xshadi 13 raund bani bosganingizda chiqadigan bo'ldi boshqa hech nima o'xshamaydi kes go'ni o'ynab ko'rganmi kes ikkini o'ynadim orada Valorant o'ynaganman faqat Valorantga o'xshadi lekin nimasi shuni aniq aytib beringchi faqat shu bani bosganqoladigan raund qisqartirildiyu endi 13ta bo'ldi bilasizmi o'zi KS o'zida oldin 13talik bo'lgan Valorantdan oldin ham bilmasdim oldin o'zi 13talik raundli bo'lgan hammani qiz keyin 15talik o'zgarishgan cho'z sal uzoqlashtirsin xronometrajni shunda oldin 13talik bo'lgan Valorantdan oldin Valorant o'g'irlagan yaxshi Valorantda nimaga yomon ko'rishlarga shu faqat rang baranglarga yoqmadi yo'q Valorantni bitta narsasi yoqadimi yo'q yoqadigan narsasini aytaman chunki yoqadigan narsasi bitta juda ham kam bu chiserlar tushmasligi zashita o'zidan tichildi bor endi chit degan o'q devordan o'tib ketadigan shunaqa narsani aytasizmi chit degan hacking aim hacking unaqa narsa qilib bo'lmaydiyu lekin masalan legalni chitinglar bor to'g'rimi anaqa re rating deydimi de rating deydi ratingini tushirib keladida masalan o'zi bu narsani yo'qotib bo'lmaydi deb o'ylayman lekin judalar hozir lekin уже juda qattiq qarashyapti smurf deb mana qilib bersa bo'ladimi report bersa bo'ladimi da smurfing degan narsa bor ha billa zo'r ekan bizda smurf prosta men necha tasavvur umrim necha umrim ketib qolganda shu smurflarni endi tasavvur qilingda smurf emassiz просто ko'p o'ynab endi o'yiningiz yaxshilanyapti типа sizga report berish unaqa kelmaydi lekin kelmaydi unaqa chunki admin o'tiradida yoqda tushunyapsizmi o'tirib demka ko'radi sizni demkangizni o'tirib ko'radi bu qanaqa движение qilyapti уже 10-chi level bilan 1-chi levelni движениясini farqi bo'ladida o'shanda navodka deydi ksda o'sha navodkadan bilib olasiz igrok yaxshi o'ynaydimi yo'qmi o'rtada ushlaydida yaxshi bir yaxshi o'ynaydigan igrok shu biladi boshiga ushlab yuradi agentlarni yerga qarab yurmaydi yerga tepaga qarab yurmaydi kesligoda lekin otish boru anaqaroq Valorantga qaraganda qiyinroqdek tuyuladi kes bodami kes ikkidami kes ikkida qiyinda chunki zajim degan narsa bor u yoqda Valorantda zajim yo'q faqat one tap to'g'rimi yo'q zajim bor nimaga ko'pincha one tap otishadida yoqda zajim ko'p otishmaydi faqat one tap beradi u zajim qilganingizda bir sekinlashib qoladi yoki reaksiya anaqa bo'lib qoladi man Valorant o'ynab ko'rdim ko'rganingizu Valorant o'ynab ko'rdim AWP'da otdim как будто kuchi yo'qda skaut anaqasi yo'q skaut emas anaqasi bor AWP'si bor skauti ham bor AWP'si ham bor yo'q bittada o'ldiradi anaqa KS2dagi отдачаni sezmaysizda anaqa sizga siz harakat qilib nimadir qilib otdingiz и KS'da bu narsa bong etadida типа отдачасы борда сизге қанақадыр айнақса бошига тегканда кайф қаласыз те овозда нимадир овоз чиқаранми алоҳида бу битта овозда ҳам эмас бу совокупность де ўша кичкина-кичкина нарсалар ё қарай мана танасига тегканда бошқача овоз чиқади бошига тегканда бошқача овоз чиқади овозигин а у деган овоз чиқмайди то есть отганда анонс ўзгара вибрациясы бошқача бўлади Valorant ham sal bir shunga o'xshash narsa bormi? Bilmadim. Sezmaysizda. Может, men CS ko'p o'ynab, bu narsani anaqamadim, sezmadim. Keyin Valorant sal susroq deb tuyuldi. Men ko'p o'ynamaganman Valorant o'zi. Просто o'ynab ko'rdim orada. Valorant nima mashhur bo'lib ketganining bitta sababi CS igroklarini katta pul berib chaqirib olgani bo'lmasa, mashhur bo'lmasdi. Skrimni ham pul berib chaqirishgan, Simple ga ham pul berib Valorant o'ynagin deyshgan. Pensiya hali pul berishmagan. Pul berishmagan. Yo, o'zi mana shunaqa termin bor shu, pensionerlar o'yini deyishadi Valorantda, chunki KS'dan chiqqanlar hammasi bor Valorantda. Yo, lekin Scrimga anulaga pul berganlarni o'qiganman. Konkretni pul berib o'tkazishgan o'yinni. KNS'ga ham berishgan, lekin berishmagan, kelishish olmagan. Scrim qaysi kamanda o'ynardi? SK'da o'ynagan. Titanda ham o'ynagan. SK'da. Yo, Valorantda o'tib professional o'yinchi o'ynayaptimi? Nimadir qaysidir sanda o'ynaydi. Scrim Stuvi ham o'tib ketgan. Stuvi qaytdi yana. Просто endi KS'ga qaytdim. O'ynadi ham. Yo, men bitta o'sha o'yinni bilaman. Yo'q, qaytdim. Yo, qaytib o'ynayapti hozir. O'ynayapti, stream faqat stream qilib o'ynayapti ko'pincha. Просто opasining to'yi uchun chopilib ketdim.
TV 2 ga. Lekin Kesko Naviga mo'lishlik qilsangiz, xuddi Realga mo'lishlik qilishda gap. Ya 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 ya. Maqomas siz Barsachimisiz? Glavni, glavni Dota yo'lmisiz? Oxirgi 5 yildagi Realga deb turaylik. Barsangiz tirilgan yo'q. Okay. Mana Realga mo'lishlik qilishda gapda. Qarang, Navi bilan Jito o'ynasa bu kak El Clasico bo'ladi. Ya. Navi emas lekin. Yo, mana Navi bilan oldingi agar oldingidan oladigan bo'lsa Astralis, hozir oladigan bo'lsa Vitality. Xo'p, ko'p insider bunaqa narsa bor-da, mana Barsa tushib ketdi, boshqa narsa bo'ldi, lekin El Clasico degan nom o'zgarmadi-ku, mana Atletico bilan endi El Clasico bo'ladi deyishmadi. Xo'p, bo'lmasa unaqa El Clasico bo'ladigan bo'lsa, men uchun Astralis. Yo'q, u Astralischa mana narsa-da. Astralis oradagi spot, Astralisdagi device bilan Navidagi simple Ronaldo Messi. Cristiano bilan Ronaldo. Cristiano. Siz deskus. No Messi bilan Ronaldo. Bu Conor bilan McGregor. Yo'q yo'q. Masalan, Zayudan ular oldindan menimcha mamlaq ketganda, tipa bittasi chiqadi, bittasi chiqadi, bittasi chiqadi. Device ham lekin yomon kuchli. Trophy bo'yicha simpledan ko'proq device. Da, da, da. Device eng ko'p pul topgan igrok o'zi. Anaqa bo'lib turadi-yu, memlar ham chiqib ketgan-u. Device trofeylari ikkinchi o'rinda Vitality trofeylari turibdi-da. O'yinchiniki komandaga juda ham ko'p. Lekin eski o'yinlarni ko'rsangiz, ta'riflashga til ojiz. Lekin konkret yomon. Lekin men bitta narsaga aniq qildim. CS:GO'ning chempionati bo'ladi-yu, mana katta komandalar bir-biri o'ynasa, prema anaqa o'yinchining skillini shuni ajratib olsa bo'lar ekan-da, qilaydi. Valorantda chunki o'sha skillni siz ham ishlatib ko'rsangiz bo'ladi-da, trenirovka qilib. Endi baribir butun o'yin davomida qila olmasangiz ham, lekin keza masalan turib tutun dorasam 3 ta odamni toshdan otishi misol uchun i buni повтор qilish yana bilan ko'ch marta reels chiqadi tinimsiz ko'rib ko'zimni uzmay ko'rib o'tiraman 4-5 minut bo'lsa ham o'sha tomoni qiziqroq ekan chempionati chempionat i onlaynlar bo'yicha ham aytib ketaman bitta narsani Twitchda 2-chi o'rinda turadi KS chempionatining onlayni, onlayn bo'yicha. Birinchi o'rinda Kaysenat degan streamer bor, o'sha turadi. Bilasiz. Yo'q. Bilmaysizmi? 3-chi o'rinda o'tgan safargi statistikada booster edi. Podkastga ban berishmasa bo'ldi. Necha booster? Boosterda u shu Twitch onlayn boostermi? Yo'q. Twitch onlaynlar streamer bor, booster degan. KS'dagi booster. To'g'ri. Streamer, content maker, Morgan the Buff Shisner. Vay bila. Bu informatsiya shart emas. Shuncha uni zo'r ishlar qilganmi? Rost. Nega mo'l? Darbay. Bu joyni qo'ymaylik. Men istoriyasini ko'rganman, Eiffel yonida. Plaslardan, plus obunachilardan biron kishi meni tansata qo'y. Bula Fariz aka yo'ldan adashibdi. Bu Plosdan podkastdagi siqirt odamni chaqirishdi deyapti. Plosla degani iplosla deganimi o'zi? Yoki plisosla deganimi? Yo'q. Kuttajot, okey. To'g'ri, bilayotgan. Masalan, mehmondorchilikka borsa, plisos. Bandan o'zi nimaga kerak sizga bandani? Bandan emas. Bu Juraga. Juraga. Juraga, okey. Men bitta informatsiya aytib ketaman. Yeslicho. Yesli. Hali Abduaziz haqida 100 ta fakt degan qo'shib qo'yasizlar. Qarachi, men g'idda bir 6 yoshimda qarindoshim qora edi, ismi Jahongir. Jahon ko'rayotgan bo'lsak, men yoshligimda bo'lish orzu qilganman. Bo'layman shu narsaga. Men yoshligimda prema smisli Dragbani bilarmi deylar, Chelsea'da o'ynaydigan. Qop qora. Da, Dragbadagi qop qora, yuzlarim yaltillab tursa-da, sochim ham o'shanikida uzun bo'lib, yig'ilishini xohlaganman. Kim totdi bo'lib bu? Asujdayev ekasi. Negir bu rangi o'zgarishi mumkin, lekin unaqa otda bo'lmaydi. Vay bala. Jessa chashina rezka ketdi, lekin rangi o'zgaradi faqat bo'ldi. Shuncha batqigan ma'noli ekonomiya qilgan podkastlar shuna ketdi. Men streamda eshitganman bu gapni 1000 marta. Lekin siz chiqarmayman uni, lekin bizga tashlab beringiz qo'ydingiz. O'zimiz ko'rayapmiz. Bu real orzuligini hosillayman. Yo'q, mana shozog'i ham. Yo'man. Men prem Dragbaga o'xshagan qora yuzim yaltillab turishini xohlar edim. Obama bo'lmaganda biz yosh bo'lganmiz. Bo'lmasa orzu qilardik. Yo'q, men Obamani tanimaganimda. Shu orzu qilish. Yo'q, men mundoq qarang. Siz, napusim, qop qorasiz. I yo'q, bitta zo'r talantingiz bo'ladi. Yo'q, O'zbekistonda bo'lsiz, takidak mashhursiz. Bo'ldi, o'zingiz ayting, pulislarni o'zingiz ayting. Juda ko'p pulislari bor, ishonib
Bitta maydami bitta zeding. Ey katta bulusi dusha. Ayting. Talanting bo'ladi qanaqadir. I uchinchisi tati reper. Talantli odamni talanti bo'ladi demoqchimiz? Da. Okay, okay. I rep aytadi ular. Despar ham rep aytadi. Mana hozir biz oqmiz-ku. Rep etamiz se ana bo'lib qoladi. Nega bo'lib qoladi? Yo'q, yo'q, mayli. Biz hozir rep aytsak nima bo'ladi, bilasan? Konstachi. Hammasi tug'ma kayfiyat qochiradi orqangdagi dumba bo'lib qoladi biz rep aytsak. Xet ketdi. Konstachi. Yo'q, konsa. Lirichni rep etmayamiz biz. Lirichni, mayli, lirichni keturadi. Chunki lirichnida negalar. Tory Lanez degani bor, bilasizmi? Quyilyapti hozir. Siz reperadan kim eshitasiz? Men sizga bitta savol beraman, Ronaldo Messidagi savol. Eminem. Yo'q, Drake yoki Kendrick? Men ikkovini ham eshitmayman. Kendrick. Kendrick. I ana Kendrick deyotdilar, tanlayotdilar. Ha, siz Kendrick tanlaysizmi? Ha, всё. Он думает, я не в курсе. Хуйня, бля. Ну, леги Кендрик ит ташуласа ҳам билмайди. Йо, мен ўзи продюсерман, пиди. She knows. She knows. Kendrick demak, uni ham qo'shiqni eshitib ko'rganman, ikkoni ham yoqmagan menga. Siz kim rep eshitasizmi? Rep ko'p emas. Eminemda qaysi anaqa janr o'zida shu eshitasiz ko'pincha. Nimaga biz ashulalarga o'tib ketdik? Yo, endi baribir. Rock, psychedelic rock. AC/DC. Yo, AC/DC ham u hard rock kendi uni ka bilab psychedelic rock. AC/DC ham zo'r. AC/DC bor. Sabaton bor misol uchun zo'r aytadi. Ularni rock boshqacha misol uchun. Endi Rammstein alohida tema misol uchun. O'zi menga qaramang. U bor, kim psixodelik bor, o'zi shu janrda aytadigan. O'zbekistonda Flying Up degan guruh bor. Tentak fanatiman juda. Ana qachon bezbetlar deganini chiqqanmiz. Eshitdingizmi? Bezbets. Hali ko'rgan bo'lmasa kerak, endi u ham zo'r bo'ldi. U ham o'sha rock. Lekin u psixodelik rock. Bizda bor mana bu bo'lib psixodelik. Bor, yosh blond degani bor, indie rock aytadi, buqqala degani bor. Ular ham aytadi. Ну, так инди рок, так себе, да, бабр рок сфатта. Йо, бу безбетли жохарды бўлиман лекин. Безбетдан битта кўрш. Эшитиш кўрш керак экан, эшитиш кўрш керак экан. Безбет? Да. Ҳа, Ёш блонд анақа айтиб юрарди, масалан, Ёш блонд ўзи чиқини бизда Ўзбекистонда бошқа, биздан бошқа ўзбекча айтадиган рок группа йўқ деб юрарди. Мен лекин унақа эмас, 2019-дан бери флайнап эшитаман, масалан. Эшитмаган ҳамман, Ёш блонд. Ёш блонд менга ҳам ёқмайди. Ну, бор, майли. Men hayot taniyman u bolani. U bola ham meni taniydi, lekin men o'ziga hali aytmayman, lekin endi aytishi mumkin o'ziga ham. So'rasa, men eshitolmayman, menga yoqmaydi, to'g'risi. Men janr masalasi. Da, da, da. Menga ko'proq rep yoqadi i o'sha cho'ni rep yoqadi. Qora odam aytsa, ko'nglim baskin to'g'ri. Qaysi biri eng anaqa? Oqladan ham zo'r reper bor, masalan, Center C. Yo, bro, assalomu alaykum. Back for back for back. Boshlaydi hozir my How can I be home for? Qora oiladan deylik, davay aytsinlar. Sizlar YouTube bermaydi. Yo'q, YouTube bermaydi. Katta qilib yozib qo'ysangiz. Lekin yana bitta odamga uvajeniya. Mana shu degan so'z joyida agar reklama bo'ladigan bo'lsa, o'sha kompaniyaning nomini titta qo'y, titta ustidan qo'yib yubor. Tushundingizmi? Minus 10 ming avro. Ha, mayli. O'sha qoraladan eng yaxshi Canvas eshitaman. O'z Canvas, masalan, otasi и Трэвис эшитаман. Трэвис нега ҳозир бу аниқида айтдим, чунки охирги албоми ёқди, масалан, охирги албомидан кейин яна ҳам кучайди, масалан, муҳаббатим. Сирус Максимус деган албом чиқарган, шу фин, фин. Мана. Сизгамасай. Аниқ қайсир аренада консерт берганда ерликмола тортди у? Римда. Да. И манда нима Канвес эшитаман. Ўзи у менда ҳам эшитардим, чунки ман уйда uyda o'sha akalarim Kanye Westni ana eshitardi kichkina bola paytimda mana. И menga yoqardi shu zuchaynalar. Men rep uncha eshitolmayman to'g'risi. Kanye West ham Travis Scott ikkoni ham ikkitami uchtami qo'shig'ini bilaman. Raqda borda like bosilganlarda bor, yo'q boshqa. Melon ham masagan. Yo'q, yo'q, o'zi menimcha siz shunaqa deb o'ylaysiz, chunki men ham shunaqa deb o'ylardim, takoy. O'zi ko'p eshitmayman shu Kanye 2-ta 3-ta, i Travis 2-ta 3-ta, i в основном такой Central C, Kendrick boshlab qoldi, hammasini izuchenie qilib takoy. Lekin bundoq qarasangiz, playlistimni bundoq qarasangiz, Travis, Travis, Kanye, Kanye bo'lib turibdi-da takoy. Yamanda yo'q topamiz. Endi mana sizni kim ozodni rusaydi? Kokjiguli. O'zbeklardanmi? Ha. Ravshan Namozov menda. Ravshan Namozov Surxondaryolik. Anoni akasi.
Mahmud Namozov. Yo'q. Siz nomingiz просто Namozov bo'lsa, familiya bitta bo'lsa. Yo'q, Ravshan Namozov, Namozov haqida eshitmaganman. O'zi men eshitganman, qo'shig'ini eshitmayman. Qo'shig'i bitta, qaysi bor? Ravshan Namozovda Xayol degan qo'shig'i bor, juda mashhur. Keyin Ravshan Namozovda bitta albomi bor, Artyom Kim degan anaqa odam kompozitor bastalagan. O'sha albomi Ilhom teatrida ketgan. Spektaklda fonida ketgan i o'sha albomdagi bitta qo'shiq dash o'sha spektakl uchun teatrda egasinimi, o'sha teatrda muallifini o'ldirib ketishgan dash. Istoriya bo'lgan ekanda. Vobshe, Ravshan Namozovni bilmasliginglar uyatda ekan. Men rep istoriyaga juda ko'p mana eski o'zbekcha qo'shiqlar bor, mana Qovushim, Gangla qushim degan qo'shiqlar bor. O'sha Ravshan Namozov ko'p mana yaxshi versiyada aytib chiqqanda, xalq qo'shiqlarini. Men klassik eshitaman, masalan, Tavakkal Qodirov. Ya Tavakkal Qodirovdan endi. Dilnura bor, Dilnurami desam. Dadaxon Hasanov sakur. Dadaxon Hasanov. Dadaxon Hasanovni eshitmaydi. Gulnoraxon. Oxirgi payt hamma eshitadi. Bir kecha mehmoning bo'lay. Bunaqa emas edi. Yo, u boshqasi. Uni to'g'risa Dadaxon Hasanov bor-ku, bir qandir bir bilanmi bor-ku. Mashinaga bir xil qo'shig'i, bir xil qo'shig'ini qarasa siyosat bo'yapti. Bu yog'ini qarasangiz yana bir narsa. Har tomonlamada taksiyalar kerak bo'ladi, to'g'ri? Может быть. Siz chekasizmi? Bugun sirlar ochiladi. Ha, qadrli do'stlar. Yo, mamdan narsa. Ha, yaxshi. Mamdan narsa bor endi. Yo, tushunmadim. Chekasizmi degan joyda men sigaret o'yladim hozir. Mana sigaret. Ha, ha, sigaret. Sigaret. Men chekmayman. Mana chekmayman. Astagfirullah. Mana hozir shoman. Juma kuni nimalar qasdda kesamiz. Prosta kesamiz mana joy iltimos. Yo, prosta men nimaga anaqani aytaman, nima do'kan ismi chiqib qoldi da, nu yana esimga tushdi. Rep. Da. Rep bo'lgani bilan ham menda meloman bo'lganim hisobiga, lekin endi ba'bir top artist deydi-ku, top artistlarning ichida reper turmaydi menda. Joji turadi birinchi o'rinda menda. Oo. Joji bilasiz. Joji men endi birinchi o'rinlarimdan ham birinchi o'rinni bano tengi yo'q deydi-ku, shunaqa bo'lib turadi menda. Men Jojini kliplariga qiziqib kelgan qo'shiqlarini eshitganman. Ay Sultan o'yin klipini ko'rganmiz. Hamma klipini ko'rganman. Ikkita qiz yuzda o'ynaydigan klipni. You're right. Joji, nimaga men Jojini yaxshi ko'raman i ana qilaman, o'lib ketishi mumkin u odam, u bola. Shunaqa turi bor, shu artistlarni o'lib ketadigan turi bor-da, voqli o'lib ketadigan artist bo'ladi. Bunaqa rep ham bor-da, o'zini o'ldiradi. Da, endi 27 anaqasi bor, nima edi? Kurt Cobain otishgan 27 kub deyim. Joji Esonoma 27 yoshdan o'tib oldi, xursandman bu narsadan, lekin baribir o'lib ketish ehtimoli bor. I shuning uchun har doim men harakat qilaman konsertga borib olishga. Malayziyadagi konsertda o'tgan yil boramiz dedik, o'zimizda problema bo'ldi-da. Qachon bo'ldi? Malayziyada, Malayziyada bo'ldi, Kuala Lumpurda. Da. Qaysi oy? Noyabrda. Ha. Eng anaqasi biz bormamadik, konsert anatmay bo'lib ketdi. Bular bormagani uchun, esim shu informatsiya uchun aytdim o'zingizga. Lekin borish niyatim bor. Hozir mana 1.5 yildan beri Joji yo'q, umuman yo'q. Hech qatta. Joji ham tako keserlik yotgan ekan. Balla. Sukat minyam. Sukat minyam tebob ketdi, Toshkent. Toshkentda yaqin orada qaysi konsertga tushdinglar? Konsertga. Lekin bu dedi. Yo, O'zbekistonlik degan qo'shig'i Sharif aka shu qo'shig'i menga yoqadi, lekin keyin Dada degan qo'shig'i bor. Keyin Guliston haqida qo'shig'i bor. Gulistonga aloqangiz yo'q, lekin Dada tipi men kanalimga ham yozganman, Gulistonga umuman aloqam yo'q, lekin mana shu qo'shiq. Lekin menga bor, shu Gulistonni anaqasi yoqadi, nima desa bo'ladi. Mana qo'shiqlar bor. Shu yozilganda, shu bilasiz, prosta tekst yozilgan. Yo, mana bu. Mana suv bor. Qo'shiqlar bor. Mana Guliston konkret ichidagi dardda odammi? Bilinadi. Menga shunaqa narsasi bilinadi. Meni Gulistonim deganda guv bo'ladi. Konstantni o'tira olmaysiz. Men Konstantni eskidan eshitganman. Bilaman. Birinchi albom chiqarganda nafas pafas degan qo'shiqlari bo'lardi. Vobshe yotib olib har kuni ishlatganda ham, anaqa qilayotganda ham. Konstantni bilsangiz, oxirgi mana shu oxirgi payt anaqa paftor bo'lib qoldi. Bitta o'zining qanaqa nishasida turib qoldi, bir xil tema. Kim? Konstantin. Bir xil narsa paftor bo'lyapti ko'p. O'shanisi yoqmayapti. O'g'il, lekin rostdan ham ancha razna-brazni. Zanoz bilasizmi, kutni men bilasizmi? To'rt o'tirib olib o'zicha rep
Yo, men mamnaqa narsa, men hech qanaqa aniq professional emas, i kritik. Yo, men bitta narsani aytayman. O'zi men bir reper men mana qurtdi, bu reper men mana qurtdi degan joyda men qarshi bo'laman faqat. Nimaga? Chunki u reper. U reper. Dunyo Да, mana shu narsani reper degan narsa xalq borish kerak emasmi? Reper bo'lsam bo'lar ekan, ne? To'g'ri, reper. Chunki qanaqadir ramka bo'lganu, sen reper bo'lishing uchun streamerdan ham shuna. Yaxshi gapirishing kerak yoki nimadir bo'lish kerak. Kriteriya bo'lmagan-ku. Kriteriya bo'lgan o'tirib chiqish. Hozir konstant darsni muhokama qilamizmi yo'qmi? Yo'q, yo'q. Muhokama qilsakmi? Konkret tushuntirib beraman nima aytayotganimni. Yo'q, yo'q. Agar qisqa bo'lmasangiz. Qimaylik. Ya, Sharif aka ni muhokama qilmaylik, ular docher, короче, bo'lmaydi. Yo, ba facto docher Sharif aka da o'tiradi. Sen zotovalardan to'lmaydi demaysan. Ya, endi. Ya, men menga Valorant, men prinsipialni emas. Yo, respect bab, Sharif aka respect endi masalan qanaqa. Ya, endi bu hazilligini u odam tushunadi. Men o'zim qanaqalik. Yo, yo, men bilaman odam qanaqaligini. Men Sharif aka kelaman. Buzib tejayman, yig'lab yuboraman, lekin biz podcast kelaman deb kelmagan. Nimaga? Masdan ustidan kulyapman, ammo. Kulganim yo'q. Yig'lab yuboraman, lekin. Men ham qochib ketaman Qashqadaryoga. Bizdan hozir geroyimiz kim bilasizmi? Mana shu internet olamiz deydi. Kim? Ahad Xudoyarov. Respekt. Baxtli bo'l, atli. Baxtli bo'ladi, yo'lda ko'rishamiz. Bitta men tanishganman, okey. Brat borlar, bitta kachok. Kachok bor, negativ, baxtli bo'l, negativ. Negativ, baxtli bo'l, takoy patrasni chiqib yuradilar. Brutalni face bratda. Uzr lekin, bratlar. Ha, to'g'ri. Ko'rmayman, to'g'ri qilasiz. Xullas, u bizni u odamni hurmat qilamiz. Yo'q, men ko'rsam tanirman balkim. Prosta ismlari tanis. Tanimaslik iloji yo'q. Mana men brat. Da, ko'rganman. Podkastga kelganlar yo'q, menimcha sizga. Yo, ana ushla, ana 30 kilo tosh bosib qoldi masalan, 45 kilolik qiz ustingga o'tirib olsa, o'ylar ekansan-da. Lekin men ko'tara olaman. Voy, bular 45 kilo kim ko'tara olaman? Otdan o'pitta bo'ldi-da, bu aka. 45 kilolik. Kimga ana qolasiz? Bu ayol podkast boshdan beri. Ya. Sizga? Nima ana qilmaymi? Nima yo'q bu? Turib ketaveringlarmi Jahon bilan? Nima turaman? Nima? Siz uylangansiz. Nima turaman dedi? Ну, Ахат ака, бизни учун қанақа символга айландилар? Шу Алпомиш киносини кўргансиз-ку? Мультфилмини, ўзбек Алпомиш мультфилми. Ҳаммасини кўрганман. Да. Ану, энг ужусини кўрганмисиз? Қўрқинчлисини? Ана, ўшанда ану Алпомиш кип туриб, камонни тортиб туриб, битта оси тов парчаланиб кетади-ю. Йўқ деди-то. Ахат акани кўрдим-ду, шу анақада бор-ку? Брат дедим, просто бруталнисти синонимили. Sigma o'zbekskiy. O'zbek sigmalarda. Biz emas, men o'zim Steamimga ham Ahad Xudoyarov deb yozib olganman. Brat, qanaqadir auralari bor, yoqadi-da menga bor. Ну, shuni ochasizlar-ku, sal rofa anaqasi aytilyapti. Tam. Tam. Ko'rdingmi shuni? Prikolni. Bular qandaydir yomon oldinlashib ketgan. O'zini qarasizmi? Yeta olaman. Nechinchi yilsiz o'zi? Ha? Nechinchi yil? 5 yil orqada ekan. Ha. 2003-miz. Ha. Siz 2002. Siz nechinchi yilsiz? Hozirlashmaymiz. Siz necha? 2001. O, yig'ilamiz 2001, 2002, 2003, 2004. 2008. O'rdagon siylar. Bandasiga emasindir. Oh, onajon deb. Metrodami? Ana qilishimiz kerak ekan. Bekor bo'lib o'tiraman. Ekranni nimadir olib kelib qo'yib, boyagi memlarni qo'yishimiz kerak. Nimadir ko'rishimiz kerak. Bo'lmaydi, ko'rib chiqaman. Menga agar Instagramda hamma narsalar like bosib chiqaman. Komment ham yozib chiqaman. Menga yordam qilsa. Bitta yomon odati bor, mana kirasiz, rekomendatsiyada emas, poisk bor Instagramda. Qarab o'tirasiz, qanaqadir qiz chiqib qoladi. Bitta ustiga bossiz, abu like bosib, kommentlar yozib, podpiskaga tashlab, u chokki bo'lgan bo'ladi. Hamma o'zbek bo'lsa-da. O'zbek qiz chiqadi-yu, hammasiga like bosish, hammasiga. Yo'q. Yevropa ligiga like bosib, like bosaman. Ingliz tilini bilmaydi, bu bo'lsa ularga bosadi. Qarabman biroz. Men gap Yevropa daliklar haqida emas, gap qora oranjli rangliklar haqida. Agar deganda hozir yomon bo'lardi. Nima bo'lardi? Ring deganda birinchidan mashhur odam ketgan bo'lardi, 100%. Chunki o'zbek yerlar hammasi mashhur. Xo'p, qaysi bir? Yana nima? Endi tipa kontent qilsa, demas 100% aytadi. Qora bo'lishga bosing chunki men qoraman dedi, nima dedi? Karachi o'rta. Litvishda mazaqim ne? Da. Hovligamcha
slow ban bo'lmas edi men uchun. Ular o'zini mana har men har qisi bo'lishini men tarafdoriman, de? Har odam men haribman. Mana, mana yozib beringlar. Men Toshkentlik harib deb hamma viloyatlikdan ustun kulyapti. Ustun yozib beringlar. Lekin o'zi ham Toshkent viloyatlik. O'zi kelasdan. O'shuning uchun bemor men mashina narsa qilish kerak deb o'ylayman, de? Davlar, men davon odamlar davon deya olasan. Birovni. Yo, bu sal endi u qoratanlilarning masalasi ana kattada istarichkida endi urushib bir narsalar bor, nechta odam o'lib ketib, bir narsalar bo'lib ketganda, o'shaning uchun prinsipialnida. Bizda har bir hal unaq emas u. Yo, bizda ham omon qarashyapti hozir. Ya, unchalik emas. Qamoq orishdi yo'mi sutkaga? Kimda? Ikkita qizni. Harb degani uchunmi? Harb degani uchun-da. Ha. Ha, tipa, anmoda uchun. Harb degani uchun, harb bo'lgani uchun emas. Ha, o'zi ham harb bo'lganmi? Ha. Mamlaqa deb o'ylayman. Ommaviy ravishda bo'lmaydi bu narsa o'zi. Siyosatni gaplashgani kelmadik-ku. Podkastni qoldiradigan gaplarni gapiraylik. Iltimos. Ha, shu gaming. Hozir 5 minutlik podkast chiqa. Assalomu alaykum. Bo'pti, xayr. Assalomu alaykum. O'rta turgan. Nima edi? Akkaunti? Xudbin. Xudbin ko'rganmisiz? Yo'q. Ko'rmagan. Siz to'za suquf ekansiz, bir 2 kun bizlar bilan yursangiz. Qarochi, nima qilgan? Yeyizni buzib beramiz. YouTube'da Xudbin degan akkaunt bor-da, kanal bor. I show bo'ladi-ku, o'zbekcha show bo'ladi. Amirxon. O'shani hamma jim o'tirgan keyin o'sha joylarni, faqat o'sha joylarni kesganda. Ko'rish kerak. Yoqadi. Mana shunaqa bo'lganda, tipo. Lekin u mif bilasizmi, Xudbinchi biz endi 2 yildan beri taniymiz Xudbin. Aytamizmi kimligini? Yo, men bilmayman. Lekin uni kim? Qaysinchi? Xullas, bu kanal egasi kimligini bilmaymiz. Ya. Men bilmayman. Ko'rgansan, akkauntiga kirganini ko'rgansan. Absolutely qiziq emas kimligi. Yo, просто orada ofis ichida anaqa bo'lib qoldi-da. Kimdir olib kelib qoldi. Hamma ko'rdi, kim ekan bu? Boshlandi. Intriga. Zash Farizaga bu. Kim bilindi? Kim ko'rildi? Kim o'sha akkauntga kirayotgani? YouTube studiyodan. Biz ofisdanmi? Hazillashamiz. Bu sezib olar ekan. Yaxshi hazillashganlar. Hazillash qo'yarganlar. Boshqa narsa. Siyosat haqida gapirmayman. Bu yo'ldan qaytgan. Qisib o'tiring aka. Podkastdan salom alaykum degan joyi ham chiqmadi. O'zbekistonlik O'zbekistonlik streamer Dubayda ushlandi, takoy. Novosle chiqib ketdi. Men lekin qanaqa qilsa oyim o'ldiradi bu podkastni, buni qaydan sari chiqsin. Shuncha kesib tashlayveringlar uni. Gapirishga gapirib. Yo, men okay, kesga qaytsak. Boshqa yomon gap gapirmadi. Mana streamer odam ko'p ko'rganman endi. O'zbekistonda streamer juda ko'pda. GTA o'ynaydi. GTA o'ynaydiganlar ko'p ekan hozir. E'tibor beryapman. Anaqa qiladi. Matizda fohisha tashlayapman. Buni nasib qilmadi. Misol uchun o'tirib. O'yinda ham shu ishda. Realda ham shu ish o'ynayapman. Realda unaqa chiqmadi. Nimaga? Shunaqa kontent qiladigan kanal bor u. 700 mingtami qancha podpishchi bilan. Nima qiladi? Fohishalar ovi deb qiladi. Bor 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 rost. Ko'rmayapsiz? Bola, men rosta borib gaplashadi. Men boshqa joyda unaqa boshqa bir parallelda yashayapman, chota bor u, aytib ketgancha sen eshitmaganman. Fake taksi degan. Fake taksini bilaman. Yo, fake taksi emas, lekin o'sha odam fohishalar ovi deb qiladi. Bela. Zadırlı ötketti. Baya kegen lağıdı gelişemiz mi de kendinize? Yaman gel, yapırmayıp bana. Ne kadar meyler. Menge ona demeyin. Menge John John yapırın. Ocu 2003 yılı ben de kendinizdeyken hemen yapırken yapıp bizi geçirirler sürü. Neyi? Ben nasıl yemez de çünkü sindir. Şuna kadar. Rastan geçirirler de doğru mu Farizaka? Farizaka bana oturup aslanı oturup. Aysa aktrisan. Masad veririz. Zırı çırlayı. Aysa aktrisan? Ne mi? Ya ya ya. Masad vermek. Bratla kesiladigan. Qoladigan joy bo'ldi. Dilnoza Kubayeva. Dilnoza Kubayeva mani. Bilasam. Voy rostdan aytayapman. Podkastga qoldiradigan narsa bo'lsin, iltimos. Voy rostdan Dilnoza Kubayeva. Yo, yoshlikdan kinolarni ko'rkatdi o'g'lim. Ha, men bitta Diana degan kinosini ko'rdim. Diana ne ko'rdim. Bila qattan bilasiz kim uch bo'lsiz. Voy zebralar yuguradi. Bila, buni kim montaj qiladi? Kurator kim? Kurator kim? Ziyod.
Ha, ziyod o'zimiz. Qo'ying uni qiz jabrab-jabrab qilmanga. Kinoda tushib turibman nima deyotganingizlar. Yo, savol javobsiz qolib ketdi. Bandana dedim, yo boshqa narsa deys, nimaga turibdi? Bumi? Uzoq odam olib keldi, lekin. Men boshida aytdim. Men qo'ymoqchiman dedi. Vot o'shani javobi nega taqadi? Hali ham shunday. Men pastgacha. Yo, yo, u yoqmaydi menga. Pulyo penzap dedi, u yoqmaydi menga. Shaza fuck up. O'z nimaga shunaqa yuradi? Nega haqida ko'rmasam bo'lgan. Endi bilmayman nimaga, tipa stil bu. Central C. Yo, we go bam for bam. Uni ham ishton ham yo'q tushib yuradi. Qanaqa qilib shuni kontrol qiladi? Pastgacha dalj tushib ketmas deydi. Menga ham qiziq shu rostdan. Rostdan qiziq ham. Tusiga nimadir ilib oladimi bu jalar? Yo, bancha remenda qattiq boylab oladi. Yo, qarayman, qarachi, mana ko'ryapmiz hech. Yo'q, ko'rmayman, yo'q. Bitta mayli. Okay, siz g'oqni gaplashaylik. Professional komanda qildim deyapsiz-ku. Undan qanaqadir foyda topiladimi professional komandadan? Kimdir sponsor bo'lish kerak, to'g'rimi? Sponsor ham yo'q-da. O'zimiz mana investor o'zimizni yig'ib, pока что umuman foyda yo'q. KS'dan sostav qilganingizda. U turnirda qatnashib nimadir yutsangiz. Turnirda qatnashadi, lekin oqlamaydi. Biz oylik beramiz igroklarimizga. Mana shuni so'ramoqchi. Boshqa professional komandalar ham oylik to'laydi, qanaqadir shartnoma tuzadi, transfer bo'ladi. Nima yo'llaganini bilasizmi? Mana O'zbekiston anaqasida aytaylik, u chetda emas-da, chunki O'zbekistondan o'yinchi olmaydi hech kim o'zi. Nimaga? Chunki O'zbekistonda birinchidan boy aytganimda Eshil TV hali poddershka qilmaydi ko'p. Mana sanoqli bir 15 tacha zo'r o'ynasa ham olmaydimi? Zo'r o'ynaganini topish kerak-ku. Mana masalan, hozir bitta допустим, deylik, Nigeriyada bitta zo'r bitta talant bor-da, shu zo'r podkast qiladi. Uni siz ko'rishingiz kerak-ku, bu odam olib kelishingiz uchun. O'zbekistonda ham zo'r o'yinchi bor-da, lekin uni ko'p bilmaydi, borligini, yo'qligini. Uni Eshil TV ga chiqish kerak, o'sha profilni ko'rish kerak. O'sha tarz statistikalarni ko'rib, keyin chaqiradi. Bitta Hitori degan o'yinchi shunaqa bo'lgan O'zbekistonda. 15 yoshli bola. Mana shunaqa Eshil TV dan turnirdan qanaqadir chuda bilan mo'jiza ro'y berib, anaqa olganda O'zbekistondan chiqqan, O'zbekiston nomidan o'sha yerda olgan G2 degan komandani akademiyasi chaqirgan uni. U anu milliondan bir anaqa de lo country degan men bo'lardi shunaqa de u. Da. Yaqinda nima bo'yicha chempion bo'ldi? Osiyo chempioni bo'ldi. Nima u? Qaysir, qaysi o'yin edi? Yo'q. O'yin edi. Kibersport bo'yicha. Yaqinda deya 1 yilda bo'ldi deyapsizmi? O'sha TTN aytyapti. Ha, KSGO'da? Ha, KSGO'da O'zbekistondan da chempion bo'lishdi. KSGO deylik, iltimos. O'zbekiston o'sha mana o'shalar chempion bo'ldi-ku. Xo'p. 1 yil bo'lgan. O'shalar oldi, o'sha yerda Hitori o'ynagan. Mana u shu chuvos, o'sha bola xos qatdi. G2 akademiyasida. Hali akademiyada. Junior. Da. Keyin O'zbekistondan normalni igrokni nimaga chaqirishmaydi? Birinchidan qaray mana. Endi tipa oladigan bo'lsak, masalan, Face'da qanday leveldan oshganingizdan keyin pro igroklar bilan tushib qolish ehtimolingiz bor. Lekin ular masalan sizni chaqirish uchun birinchidan O'zbekistonda ping pizdes bilan 100 pingda o'ynaysiz. Va Moskva server bo'lsa ham, agar normalni ani qotmasdan luz bo'lmasa, agar 50 60 40 mana shunday o'ynaysiz, bo'lmasa stabilni 100 ping sizda. 100 ping igroklari ну ko'pchilik xohlamaydi unaqa igrok bilan o'ynash. Lekin O'zbekistonda xolasa svet o'chib qoladi. Tushunyapsizmi? Match boshlandida yarimiga keldi, yutayotgan joyida bizda o'zimizda svet o'chib qoladi. Bo'ldi shu 2 minutdan keyin baniysiz. Просто o'yin private bo'lib ketadi, comeback boshlanadi, asabiy chiqadi, bo'ldi. Shunaqa. Organizatorlar masalan, hozir O'zbekistonda bir men biladigan 10 tacha pro komanda bor. O'zbekistonning pro komandalari bordi. Ularga nimaga u komandani ushlab o'tirish uchun vigidni ularga, shu nima ushlab o'tiribdi hali ham? Chunki 99% kompyuter xonani komandasi. Ha, shunday. Klub komandasi. Mana Depo degan komanda hozir O'zbekistonning birinchi o'rinda komanda o'sha. U Depo kompyuter xona. Klub tipa to'g'rimi? Da, o'sha o'zini kompyuterlarda o'ynashadi bolalar, o'sha bootcamp ham ichida bo'ladi, oylik ham o'sha anaqadan to'liq. Mana bizani komanda umuman anaqasi yo'q, masalan, istochniki yo'q, kompyuter xonadan yoki nimadirdan ochilmagan. Просто o'zimiz ochganmiz, investor o'zimiz, organizator o'zimiz. O'zimiz tepasida turamiz. Shuning hisobiga biz sal qiynalamiz, lekin qolgan komandalarda unaqa narsa yo'q. Professional degani kuningizni qanchadir, qancha kundan nechtir soat mashq qilish shunaqa bo'ladimi? Shunaqa. Trener bo'ladi, shu trener qo'yib beradi. Boshqa ish qilmaydi u, to'g'rimi? Yo'q, u bolalar qilmaydi, lekin boshqa ish. Bitta bizda shu Darjez degan bola bor, endi u yosh katta odam, u kapitan bizda, yonida kapitan desa bo'ladi. U ishlaydi, Express ishlaydi, adashmasam Express Samarqandda ishlaydi.
lekin ular ham rasmiyani bo'yicha vaqtida keladi turnirga boshqa narsa. Toshkentga. Yo'q, yo'q, o'zini onlayn. Onlayn. LAN turniri bo'lsa Toshkentga. LAN bo'ladi-ku, LAN-larda kelishadi Toshkentga, hamma yig'iladi. Hozir lekin Toshkentda 3 ta igrokimiz bor. 4 ta uje, 4 ta bob desam. 4 ta igrokimiz Toshkentda, bitta Oybek Samarqanddalar. Dark. Kompyuterxona topmaysiz. Kompyuterxona bizga chiqqan ham metod o'ynaganmiz, metod degan kompyuterxonada, lekin kelishishmagan, nima bir nima bo'lgan. I biz yaqin orada xudo xolisi bootcamp qilish niyatimiz bor. Shunda ancha anaqalarimiz, nimaydi, rasxodlarimiz. Bitta katta rasxod bo'ladi, keyin rasxodlar kamayadi. Kompyuterlardan tashkil topgan mana shunday xona bo'ladi. Mana shuni televizioniya bilan qanaqalar dogovor qilib nimadir show mi, nimadir qilsa bo'lmaydi? Bo'ladi, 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 bo'ladi. Kesdanmi? Kesdan. Bo'ladi, bo'ladi. Anaqalar bo'ladi. Yaqinda bo'ladi. Standartlari bo'ladi. Chunki mancha ko'riladi-da, toshni ko'radi. Babr o'ynaydigan ko'p. Ko'radi-da. Nu, standartlari bor-da, televizionga qo'ygan. Ular bunga to'g'ri kelmay qoladi bir xil joylarda. Yo'q, bu narsa uzoq emas deb o'ylayman. I в скором времени очень. O'z qilmoqchimiz deyman-da. Yo, такой mini insight. Yaqinda bo'ladi. Kezdan boshqa xo'p bo'pti mana kezdi. Kezdan boshqa nimadir o'ynaysizmi? O'ynaysizmi? Yo, to'xtang. Anaqani so'ramoqchi edim. Ha, bo'pti, so'rang. O'zbekistonda pro gamerlarni, pro kez gamerlarini oylik diapazoni nechidan nechigacha? Minimalni 1.5 milliondan maksimalni 10 milliongacha bo'lsa kerak menimcha. Maksimalni 10 million. Endi 10 million o'sha top 1, top 2, top 3, top 4. Agar igrok qanaqadir igrok hozir men endi ko'rsa mabodo mana shunda yoshroq bola komandaga chaqirishayotgan bo'lsa, oylik bilan chaqirishayotgan bo'lsa, minimalni 1.5 million oyligi ko'nsin. Undan kami kam. Kanishda 1.5 million ham kam o'zi. O'zi 1.5 million ham kam, chunki dop ish qilib oladi-da u ish, masalan. Yosh bola uchun 1.5 million yaxshi deb o'ylayman. Mana masalan 12 yoshli bola uchun 1.5 million zo'r. 13, 12, 12 yoshli bola uchun 1.5 million вообще ideal. Chunki u maktabga borib kelishiga polibon uydagilardan pul oladi, boshqa narsa bo'ladi. O'zi uchun 1.5 million 100 dollar deylik, допустим, bir oyda 100 dollar pul kelyapti, 100 dollardan ko'proq. Skin oladi, nimadir. Da, o'zi uchun nimadirlar oladi, lekin 1.5 milliondan kamroq berishmoqchi bo'lsak, bormasin. I kontrakt bo'yicha ham 6 oylik kontrakt bo'yicha borish kerak igrok deb o'ylayman. Endi agar perspektiva bo'lsa, pulsiz ham borgan ma'qul. Da, bir xil komandalar bor, bir xil komandalar bor. Tekinga ham o'ynashga rozi hozir borlar. Shu depodaman, depoda o'ynaydi masalan. Ular masalan o'zlari qanaqadir stream qilib, boshqa qilib, moliyama qilish qiyinmi? Pro igrok ko'rishmaydi O'zbekistonda. Chetda ko'rishadi, masalan, simple stream qilsa ko'rishadi, chunki pro igrok o'yin qizu. Stream deganda hozir bizda O'zbekistonda xarizma sal kamroq bo'lsa ham odamda shu уже ko'rmaydi odamni. Mana nimaga abuni ko'rishadi, umuman o'zi hamma streamerlarni bitta kuzatib chiqing, ana qilib nima desalar, sartirovka qilib ko'rib chiqsangiz, shu bilasiz, hammasi xarizmatichni yo'kida yasab olgan shunaqa. Xarizmatichni emas, hammasi xarizmatichni emas, lekin ja hammasi ham emas. Masalan, a senatorlar uncha xarizmatichni deb hisoblamayman. Ular hype-da ularda. Xarizma bo'lmasa hype qiladi. Senator kez o'ynaydimi? Yo'q. A, streamerdir. Donash odam gapirmaylik. A, bu anaqasi, kumira bu. Senator. Seriyozmi? Urushlar qiladi. Asujdayu, asujdayu. Urushlar qiladi. Surxondaryolik bola kumiringiz emasmi-da? Qanaqa urushdi? Senator deb qaysi senator aytasiz? Papger O'zbekistonlik. Qo'qonlik. Ruschani bilmaydi-ku. O'zbekchada qalashtirish aralashtirish. Qalashtirish deydi. Yakuza Ruschada stream qiladi. Ya, Yakuzani Rusiyada qilishim bilaman. Yana bittasi bor. Rusiyada qiladigan, o'sha bilan alashtirdim men o'shda. Teo Temur abuni anaqa. Ha, Teo Temur. Surxondaryolik bo'ladi. Nima bo'ldi keyin o'sha? 75 Surxondaryo jigar bo'ladi-da hammasi bizga. Ha, hozir men beganman mana shu. Yo'q, 30 bo'lganim uchun. Ular Samarqandda ham gapirib tashlashgan. O'shanda temib ketgan, yomon bo'lgan. Streamda gapirganmi? Ha, gapirdi. O janjaldan xabaringiz yo'qmi? Samarqand birichon. Samarqandli bittasini qiziqadigan narsa. O'zi Samarqandni gapirib qo'ygan. Kulgili janjal. Kim gapirgan? Ya, Samarqandni kim gapirgan hozir? Qarochi, mana bunaqa bo'lgan. O'sha senator Andijonlik, Teo Temur Surxondaryolik. Qarochi, nima bo'lganini qisqacha aytib beraman. Teo Temur, qarochi, men bilan meni yutganga 50 dollarni tashlab beraman deb, qarochi, podpishiklarning orasida stream boshlagan. U streamer bola emas o'zi, tushunishingiz uchun. U pro pubger bo'lgan. Pro emas, endi O'zbekistonda TDM degandan eng kuchlisi deb eshitganman. Qarochi, u bola boshlagan
keyin qarochi chatga endi podpishkilar senator bilan o'ynang, senator bilan o'ynang deganda, qarochi uni chatiga borib adashmasam, Teo Timur bilan o'ynang deyishgan. Qarochi podpishkilar almashgan, tushunyapsizmi? Keyin kirgan bitta vaqtda stream bo'lgan. Ha, bitta vaqtda stream bo'layotgan bo'lgan. Qarochi o'ynaganda qarochi senatorimidir degan, ano degan. Sani boshingga emas, u yoq, bir narsalar deb tashaganda, xullas, mana hozir to'chni sesinda yo, keyin bu buni po'q qorin deb so'kkan. Ha, bu qorin deb so'kkan. Qarochi shunaqa so'kish bo'ldi, i уже onadan ketish boshlandi, sifroz boshlandi, so'roq-ol boshlandi, keyin uni bittalab Andijonga borib, quvdi orqasidan mashinada. Andijonga bordimi yoki u keldimi? Bordi, bordi. Kelmadi bu Teo Timur Andijonga borib, uni orqasidan quvdi mashinada. Yomarislarni ko'rdim. Qochib chiqdi undan. Keyin ikkalasi, qarachi, endi kim aniq to'shni yozgan bilmayman, unisi bu yozgan deydi, bunisi bu yozgan deydi. Qarachi, shu orada hayb ishlagan haybini ham ishlab oldi, qamalib chiqqan qamalib ham chiqdi. Asi nechta yem odamlar chanjalga qo'shilib ketib qolsa, biz endi ko'rib o'tiribmiz. Okay, Samarqand birichom. Yo, qarachi, telefonda aytyapti, o'sha Teo Timurga telefonda aytyapti, bu Samarqandda ham gapiribdi. Qarachi, qaysir bittasi Samarqandlik bo'lganda bularni Teo Timur o'rtoq. Uni ham qarachi nimadir degan, tushunyapsizmi? Ha, senator o'rtog'ini. Ha, yo, Teo Timur o'rtog'i nimadir bo'lganda, qarachi, endi Samarqandni ustidan o'tadi, Samarqanddan ham o'ta olmaysan, desa, qarachi, Samarqandning ham nimadir degan, mashaqa degan. Teo Timur o'rtog'i. Hozir borib so'ra olar edik, Andijonga borib. Tushmadim, Samarqandga gapirgan. Bu anaqa Samarqandda absurd. Samarqandni senator tarafdan gapirilgan. Tushunyapsizmi? Nimaga deganda, Samarqandni ustidan o'tadi, to'g'rimi? Qashqadaryo Surxondaryo. Daje salla Samarqandga ham bora olmaysan degan. Samarqanddan ham o'ta olmaysan. Samarqandni gapirmagan-ku unaqada. Sizni ham ishkal chiqaryapsiz. Yo, Samarqanddan Samarqand nima farqi bor aka Samarqand? Yo, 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 men aytayotgan narsam, tipa men bilaman buni. Nima bo'lganini bilaman, men siz aytayotgan narsalarni men bilardim. Men Teo Timurni anaqalarini tomosha qilib o'tirgan paytlarim ham bo'lgan streamlarni. Senatorni javonchalik bilmasdim. O'sha o'yin nimadir bo'ldi, urushib chiqdi, Teo Timur o'tirib chiqdi, nimadir bo'lgandan keyin, qarochi, bir boshdan boshlash qiyin-da bu narsalarni. I biror marta Samarqand tema bo'lgani yo'q. Yo, istayman qarang, masga relsini topsin tashlayman. Qarang, aytgan, Teo Timur aytgan, "Sen daje Samarqanddan ham bu yoqqa o'ta olmaysan, Qashqadaryo Surxondaryoga naroda tursin, Samarqanddan ham o'ta olmaysan." degan, keyin Samarqandni ham gapirib olgan. Telefonda bitta odam senator aytgan, senator. Senator eminna qaysi biri aytmagan, u yerda senator bitta o'zi bo'lmagan, tushunasizmi? Akalari bo'lgan. Boshqalari, o'shalardan kimdir aytgan, qarochi. Shunaqa deyishdi xullas. Xullas chetdan ko'rgan odam uchun juda ham kulgili ishkal bo'ldi. Borib kimdir quyla yuribdi. Kimdir qochdi. Ko'k qoran deb so'kka. Nima deydi, qochdingiz. U biz uchun bo'ldi, frazalar, yangi frazalar. Biz mazax ko'rdik lekin rostdan ham. Da, men ko'rgan. Kinoda ko'rdim. Nimadan kirib qoldim? Hali ketdi. Vizatsiyada chiqdimi, nimadir bo'ldi. Qarochi, men uchun qanaqa bo'ldi bu narsa? Tanimayman ikkovini ham, senator nimaligini просто nikini bilaman i ozg'in soqolli bola chiqib nimadir urush bo'yapti, nimadir bo'yapti i keyin reelslarni ko'rib bu odam Teo Timur, unisi senator bo'lganini keyin men umuman temada emasman. Ulanib ketib qoldi-da reelslar, просто ulanib ketib qoladi o'zi, nima bo'yotgan ekan, Lekin bitta gap aytib ketaman. Olam ekan-da o'zi. Bitta gap aytib ketaman, lekin eshkanim mana hozir u deydimi, bu deydimi? Lekin u odamni ko'pchilik yaxshi odam demaydi. Juda ko'pchilik pubger, juda ko'pchilik tanishlari bor, senatorda. Men uni hate qilish emas, men u bilan salomlashmagan, men ham tanimayman, menga u qarochi любой O'zbekistondan chiqqan pubgerni hammasini men ko'targanman degan. Aslanboyga ham sani men ko'targanman degan. Tushunyapsizmi? Masalan, u o'zi harakat qilib, o'zi erishib shu darajaga chiqqan, lekin bu odam u просто men sani ko'targanman degan. Tushunyapsizmi? Juda ko'pchilik yoqtirmaydi u odamni. Men lekin tanishmasam, menga vashcha pox. Bo'ldi. Davlat bola. O'zi mana hech kim anaqa narsa emas, senator bilan ham tayyor chiqib olish kerak edi. Anaqa o'zi menimcha bir chetda qolib ketadigan anaqa ekanda, chunki hozir 2000 pluslarning ko'pi baribir ko'rsa kerak, to'g'rimi? Katta qismi mana shu anaqalarda, streamerlarda, boshqasinda, boshqa любой masalan, ommaviy axborot vositasidan ham podpishchigi ko'p. Tim bo'lsa donat qiladi ular. Pul to'laydigan podpishchik bo'ladi. U qanaqadir chetda xabarsiz qamalib chiqqan, hatto hech qaysi 15 sutkadan o'tirib chiqdi, yozgani ham yo'q, boshqa bo'lgani ham yo'q. Anaqa bir darknetga o'xshab bitta bilan Twitter tashlab yuborish kerak edi. Twitterda ular yo'q, sig'idan ikkinchi tayidi. Yo'q, yomon qilishadi. Twitter boshqa olam, deysan. Yo'q, tushuntiraman. Twitterda bilan chiqadigan odam o'tiradimi? Yo'q, emas. Yo'q, prosta Twitterda kuzatishda emas. Men Twitterda o'tiraman. Anaqa oxirida o'zim ishlayman boshqaman. Biz
anaqamiz umuman to'g'nash kelmaydi-da. Mana men 2001-yil va o'yin poyng masalan qiziq stream bo'lsa ko'rishim mumkin, senator boshqasini eshitganmi? Lekin bunaqa darajada bilmayman-da, ko'rasizmi? Olam boshqa. Men ham ko'rmasdim ularni, tanishim bo'lgani uchun. Men o'ylayman, u olam bizda olamni ko'rmaydi masalan. Twitterga kirmaydi, sotsialni temaga aralashmaydi. Shunaqa. Anaqa, o'may oxir dostasini o'qimaydi iloji bor. Ana Telegram yulduzlari balobatlar o'qiydi. Qiziq, qiziq. Sudralib yuruvchilar va ustemiz uchlar. Madalla hayvon. Umuman bir-biriga aloqasi yo'q. Anaqa oxirgi savolga. Bitta savolga vaqt qoldi. Anaqa so'ramoqchi edim. Yo, oxirgi savolmi? Oxirgi bo'lsa bu savolni bermayman. Birinchi. Bu oxirgi beriladigan savol emas. Tugadi. Tugadimi? Seriozmi? Shu, перезагрузите сейчас. А, bo'ldi, shu bitta savolda. Yo, bu bo'lmasa savol bering, bu oxirgi beriladigan savol emas, bu takov umuman lightovi savol. Skin haqidagi savol. Shu men hammadan oxirgi savolni o'z so'rayman, shu orzudagi O'zbekiston qanaqa bo'ladi? Hamma o'zinikini aytish kerak. Orzudagi O'zbekiston. 3 ta narsa bo'lsa yetadi menga. Tekis yo'l, konkretni, chunki men o'zim Qashqadaryo olayman, z** bo'lganman yo'ldan, realni aytaman. Stabilni internet, stabilni svet. Yaxshi. Yoqdi menga. Siz aytish. Endi men orzudagi O'zbekiston uchun o'zingizniki, o'zingizniki. Men o'zim uchun orzudagi O'zbekiston. Yosh katta odamlar bo'ladi-ku. Yosh katta. Допустим, 45 plus deylik, 45 plus odamlar bo'lib qaraganini tan olish kerak O'zbekistonda. Okay. Nimaga? Qaysi ma'noda? Ну, masalan, ishladi. Bo'ldi, uje nima desa, avlod almashinuv deydi-ku. O'sha narsaga yo'l berish kerak-da, bizda hali hech yo'l berilmaydi. To'g'ri bo'lsin. Ana endi tushunadi. Yo, 45 plus mana pensiyaga chiqqan odam bo'lib chiqish ketish kerak, u to'g'ri. Nuroniy, men hurmat qilaman hammasini. Bitta mana shu narsa. Da, menga mashinasi, mashinasi bo'lsa o'zi zo'r qo'l bo'lishi kerak. 5 5 chiqlar ekan-da, понятно-da. Qonun mustaqilligi. Da, o'zingiz tushunchi. O'zingiz tushunchi. Ya, men kanalingizga chaqirib, mehmon qilib chaqirib so'rasiz, aytaman. Bitta savolni men so'rayman faqat. Ustrimga borarmikan? Suni shto jo nahoy. Chiqsa buni Ustrimga borib, taqa, menga yordam qiling. Menga yordam qilsin. O'zi rosa chiqadimi? Harakat qilamiz chiqarishga. 5 minut bo'lsa mayli, bitta ko'raylik. Ya, chiqaramiz, chiqaramiz. Chiqaramiz. Share qilib bersanglar bo'ldi shu. Bo'ldim. Ha, endi biz. Rahmat katta, maza qildim men to'g'risi. Seriozman, maza qildim. Men kam bo'lib qolgan deb bo'ldim. Aytdim-ku, 40 kun o'tiramiz-da. Boshqacha format qilamiz. Chunki bunaqa o'tirib seriozni yoqib gaplashiladigan naqa masa ekanmiz-da, u boshqa narsa qilishimiz kerak biz o'tirib. O'zicha yo nimadir o'yin o'ynashimiz kerak. Da, KS o'yinimiz. Yo, onlayn nimadir o'yin qilishimiz kerak, yo o'tirib nimadir stream ko'rishimiz kerak. Yo, bizni chaqiramiz agar o'ynaymiz sel onlayn o'yinni. Xudo xolis. Stream onlayn endi biz botmiz-da, to'g'risi. Yo, unaqa o'yin emas, ochishma emas, qanaqadir boshqa razvikatsiyani o'zimiz ham boshqa o'yinlar o'ynab turamiz. Baribir. Farq yo'q. Narda o'ynaymiz. Farq yo'q. Shashka. Qimor. TikTokda shunaqasi bittasi bor. Zapis tugadi уже. Ha, bildim. TikTokda anaqasi bor. Kartani onlayn suzib turadi-da. Ha, tipo onlayn admin ekspert-da. Pul chiqadi, buni kartasiga pul tashlaydi, bu yutganiga tashlab beradi.